Aziz qarindoshlar, bugun programmamiz 5-10 minut kechikkan bo'ldi. Texnik masala tufaylidan, ammo shundaqdan biz programmamizni davomlashtirishga tirishamiz. Ikkironimizdagi kishi bizningki bugungi Uyg'ur jamiyatida kam tepilayotgan ixtisosshunoslik sohalarida o'qib, doktor bo'lgan va u sohada jiddiy izlanayotgan bir kishi, ya'ni Amerikada yashayotgan Farhod Bilgin efendi bilan bugun biz ma'lum, ya'ni bizningki manfaatimizga, bizning iqtisodimizga va Sharq Turkiston xalqining manfaatiga munosabatlik iqtisodiy masala ustida qizg'in suhbat ilib boramiz. Buningda albatta davomli har vaqt biz qarindoshlarimiz bilan suhbat ilib borganga o'xshash bugun ham qarindoshlarimiz bilan birlikda bu yerda sizlarning savollaringizga javob bergan asosda iqtisodning nima ekanligi, dunyo iqtisodining nima ekanligi, Amerika iqtisodi qayerga ketyotidi va bugungi o'tirg'i chiqqan Turkiya krizisi, ya'ni Turkiyadagi dollar o'sib ketish masalasi, uningdan keyin Xitoy bilan Amerikaning o'rtasidagi iqtisodiy munosabatlarning balkim değişib qolishimiz mumkin. Men so'zni darhol doktor Farhod Bilgin efendimga bersam. Assalomu alaykum doktor Farhod efendim. Va alaykum assalom. Fikranimiz hoş geldiniz. Biraz saqlatib qo'ygan bo'ldim. Shundaqdimi programmamiz. Bugün aslında bir muhim masala ustida so'zlashimiz. Chunki davomli ikkironga iqtisodshunoslik masalasini olib chiqolmaymiz. Chunki iqtisodda yetishgan kishilar iqtisod tepayotganlar ko'p, ammo iqtisodshunoslar az bizda. Siz iqtisodshunoslikda doktorlik oldingiz, shunami? Ha, to'g'ri. Buning taxminan qancha yil o'qidingiz? Men shu yerdan kerak masalaga. Bunun sal uzun bo'ldi. Masalan, men 2005dan 2007gacha Boston universitetida magistrlikni oldim iqtisodniki. Andan keyin 2 yil bir bankada ishlagandan keyin 2009dan 2016gacha 7 yil Amerikaning poytaxtidagi George Washington University'da 7 yil doktorlikni o'qidim. Umuman bo'lganda 9 yil. Bu programda da 5 yildan 7 yilgacha bo'ladi. Endi men o masterni burun o'qigan bo'lgachqa sal o'zardi. Ya'ni odatda bunday programning o'zi 5 yildan 7 yil. Ya'ni iqtisodshunoslikda doktorlikda 5 yildan 7 yilgacha og'il bo'ldi, ya'ni Amerikadagi Bostonda. Amerikadagi maktabda 4 yil deydi, endi 4 yil oldigan night as. 5 yildan 7 yilgacha bo'ladi. Yani milletimiz nomidan rahmat aytish bilan so'z boshlayman men, chunki o'qimoq intayin tas. Bo'libmi doktorlik sohasida o'qimoq texmi tas. Kech kunduz ishlamasa, kech kunduz o'qimasa, uni mundaqli bekorga berib o'tadigan bir narsa emas. Va bizning Uyg'urlarning orasida iqtisodshunoslikda doktorlik olgan sizdan boshqa kishilar bormi? Bor, boshqa kishilar xili ko'p bo'ladi boshqa manbadan. Men shaxsan tunji qitim sizni uchqatdim inshaalloh. Bundan keyingi programmamda albatta bu iqtisodiy masalada. Chunki bizda bir masala bo'ladi, bu iqtisodiy manbaimizning yo'qligi, mayli siyosiy da'voda bo'lsin, mayli boshqa masalalarda bo'lsin, iqtisodsizlikning dardini biz oz tortmadik. Va bundan keyingi harakatlarimizda, mujodilamizda buningga jiddiy qaramasak bo'lmaydigan bir masala. Uning uchun bugun bir qancha masalalarni sizdan so'rayman. Men ikkironga siyosiy iqtisod deb yozgandim. Bizningki Ömer Qanat efendimni chaqirgan, maalesef Ömer Kam bugun jiddiy bir zukandab nihoyatda ovozlari chiqmay qilib, shuning bilan bu programmaga qatnasholmay qoldi. Uning uchun ko'rurmanlardan afv so'rayman, chunki xili burunla ilan chiqarib qo'ygan Ömer Kam va yani siyosatda bugun oldimizga ketayotgan bir cho'nglarimizdan birisi. Va bu siyosat bilan iqtisodni bir-biriga bog'lagan asosda bir suhbatimiz bo'ldi, ammo shundoq bo'lib qoldi bugun. Alloh xolis kelgusi zamonlarda yani birga olib chiqishga tirishsak bo'ladi bu ikki masalani. Yani iqtisod degan nima va yoki bu iqtisod
bilen bizdinki hayatımızdaki bir bağlanıştan tatip kirsek meselege ondan keyin ben ilanda çıkarıp koygan suallarga ötsem buludu. Bunundan kiremdik yoki men direkt şu suallarni so'raymiz. Soldan kirili. Çünkü iqtisad sırlarlık abstrakt nime ömrek hukum emdi. Unda olsa sualdan kirey. Buldu. Maqul. Yani bugünkü dünya iqtisadi nurgun geplarni anlatımız 5 ailenin kolda, 7 ailenin kolda yoki Amerika Bankası yoki IMF, Dünya Bankası ve yoki altın meselesi, dolar, euro degandek bu bugünkü dünyanın iqtisadi qandaq bir şekil ilib o'tadi hozir, qayerga ketib o'tadi degandekmiş. Birinchi savolim bu olsun. Buningdan kirayli mesele. Yani biz anlagandek aşındaq iş mi yoki boshqa bir ish mi bu dünyanın iqtisod meselesi? Dünyanın iqtisad meselesi hem de haberlerde mesela köprek IMF deydi o mesela. Amerika çıkmaydı ama lekin terakki kılıvatkan memleketlerdeki haberlerde bu IMF'nin IMF hem de İngilizce. Bu haberler köp çıkıyordu. Hem de bu bir kriz huduç kelgen çağda başka bir memleketler şunun yardım berilgan bir iqtisadi teşkilat hem bu. Amerika başlığı kurulgan Avrupa birisi kelip bunun başlığı bu deyilgen Avrupalık birisi bunu başlık buludu bunun var. Asaslık meblağını Amerika'dan Avrupa yapın teminleydi. Başka onun azab olan devletleri onun meblağ teminleydi. Hem de bu kriz huduç kelgende berip o memleketke yardım kılgan bir teşkilat. Hem de bu bir dünya iqtisadidagi nayetli mühim teşkilat ama lekin dünya iqtisadının dünya iqtisadi bunun nayet çoğun bir narsemdi. Mesela hazır nebe kelsek dünya iqtisadının hazır yolunuşu degan meşnundan başlayıp. Amerika dünyanın iqtisadida Amerika'nın rolu bek çoğun. Amerika dünyadaki en çoğun iqtisad. Hazır mesela 2017'de, mazır 2018'de statistik çıkmadı çünkü biz 2018'de yaşayatımız. 17'de mesela. Ya iqtisadida bir yılda bütün yaratılgan kıymet 80 trilyon. Bunun 20 trilyon Amerika'da yaratıldı. Demek Amerika dünya iqtisadının 25% yakın kısmı Amerika'da payda oldu. Amerika dünyanın nayet güçlü iqtisadi geldi. Hem de onun da kas Avrupa İttifakı'nın degan Xitoyga boramiz, anan degan boshqa davlatlar, Yapon degandek. Hozir ahvol qaraydigan bo'lsak, Amerika necha 10 yillardan buyon ko'rilmagan oldi bir ko'rilib boqmagan bir yo'linish oldi keldi hozir. Nayet güçlü Amerika'nın iqtisadi. Masalan, bo'lapmi bu Trump taxtga chiqqandan keyin 2 yil ichida Amerika'nın iqtisadi bek güçlü. Hem bunu bazıda Obama'nın töpüsü deydi, Trump benim töpüm deydi. Hem de bu kimin töp oluşundan qat'i nazar Amerika'nın iqtisadi da mesela 1990 yılındaki en güçlü şadır. Bek yaxşı Amerika'nın iqtisadi. Mesela işsizlerin sanı bek az. İş tapı diğerlerinin arkanızda işi var. Hem de Avrupa'ya gelsek, Avrupa'da Amerika'daki güçlü yok ama yaxşı minvadıdı Amerika'nınki. Hem de biz Uygurlar kızgırdan Xitayga kelsek, Xitayda alsıraş var mesela iqtisodda. Bunu texnik işkillep desek buludu. İqtisodda burunqidek tiz ösüş yok. Xitayda mesela 1991 yıldan tartib 2000 yaqin qadar Xitoydagi har yillik o'sish mesela double digit mesela 13% o'sib maqlan. 7% tushdi, undan da töven tushishi mumkin agar ularning soni ishildigan bo'lsa. Hem de Türkiye'de mi asılaş bağımdı? Yani bir kızgıdığan nokta Uygurlar Türkiye. O ahval mı şu hem de? Ben o yerge içkirilip kirme biraz dinkin çünkü biz Xitay iqtisadi bilen Türkiye iqtisadını bilişimiz lazım. Çeteldeki Uygurlar işte öyleymi? Ve Avrupa'daki Uygurlar Avrupa iqtisadını biraz bilişi lazım. Kelgüsü mücadelemiz için bu bilişik tegişlik olan boyun mesele. Mesela dünya iqtisadi degenimiz bu dünyanın iqtisadını bir kim başkuramdı bir yerden başkuram sistemin içinde bağ mı bu nes? Yani dünya iqtisadi xuddi qadimiga o'xshasak bo'ldi desek, buni hech kim boshqarmaydi endi dünya iqtisadini. Çünkü bu erkin iqtisad. Amma bir ramka bor uningda. Qonun tuzum bilan mangdi. Mesela 1 yil burun qandaq
erkin iqtisod bo'lgan bo'lsa, hozir bu farqi hozir endi ko'p sanoat bor. Davlatlar orasidagi iqtisodiy munosabatlar zecham burunqisi ish turgancha. Erkin iqtisod endi buning deyilki masalan Xitoyda biz cho'ng bo'lgan ham bu yerda hukumat boshqardi endi. Hozir bir qismi ko'p bir qismi hukumat boshqardi, lekin dunyodan Xitoydan sirtida masalan Yevropa olamida, Amerika olamida, Yaponda bir iqtisodni boshqarmaydi. Shu iqtisodni tashkil qiladigan nurg'unlagan shaxsiylar tarafidan elib berildi. Endi bu iqtisodning birinchi iqtisodshunos dunyoninki Adam Smith degan angliyalik odam. Bunun bir yozgan narsa var. Ko'rinmaydigan qo'l degan. Shu ko'rinmaydigan qo'l boshqarib buni iqtisod qonuniyati. Bu xuddi bizning tabiiy holatimizni hech kim boshqarolmagandek o'zligidan mangda qonuniyati bor. Shu qonuniyatga bo'ysunsak yaxshi mangimiz. Bo'ysunsak yiqiladigan gap masalan. Shunga o'xshashlar ko'rinmagan bir qo'l boshqarib turdi. Bu hech qanday bir davlat yoki bir guruh boshqarmaydi dunyoda. Yani dünya iqtisodi degan gap oltin, dollar, yevroni ko'rsatamdi, ya'ni yoki yuan degandek. Yo'q, dunyo iqtisodi ishlab chiqarishni ko'rsatamdi. Ishlab chiqarishni. Mesela qanchalik ishlab chiqar? Abay men misolga mesela 80 trillion degan bir yil ishlab chiqargan qimmatdan. Bunun arasında mesela Türkiye'ninki desek 9 milyar demdi. Bir persent kilomi dünyanın bir persent kildiken. Amerika'nın 20%. İşlep çıkarış. Yani insanlar işlese dünyanın iqtisadi örleydi degan gap mi bunun ma'nosi? Qancha ko'p ishlasa, qancha ko'p qimmat yaratsa dunyoning iqtisodi o'rlaydi. Bu o'yliq sömürgü deydi Türkçe'de. Yani işgaliyet, mesela Xitoyning iqtisodi Xitoymi dunyoning ichidagi bir davlat hamda. Xitoy bizni yoki u Xitoy besib olgan 5 o'lkadagi balkim uningdan mijiq, masalan biz hozir Xitoy 5 avtonom rayon deydi o Xitoyning o'zida. U yani to'xtamay sömürdü. Kecha kunduz bizni bulab talaydi. Bizning neftlarimizni oladi, ko'mirlarimizni oladi, oltinlarimizni kecha kunduz qizib chiqaradi. Nahayat aldirash qazidi. Bu yani bu zimindan chiqayotgan boyliqlar, bu dunyo iqtisodi degan narsaning ichiga kiramdi yani. Şunun bir kısmı hem de, mesela Xitayda hakikaten o talant tarayıcı var mı da bizim vatandaki nerslerini? Aslında biz iyi olan adamlar özleri kızıp çıkış gerek, özleri onlardan bahraman buluş gerek. Ama Xitay'ın çoğu iktisadi onlarınki şark tarafından kilidi. Bunlardan ait güçlük işlep çıkış gücü var. Mesela biz bölümümüzde 80 yıllardan burun Xitay asasen bir dehqonchilik devleti. Ama özde ıslahat edip berip anandaki iç verkenliğin ki nurgulagan Yevropa'nınki, Japonya'nın, Amerika'nın zaafları berip hazır Xitay dünyadaki ikinci çoğun iqtisad kaylandı. Bunlardan ait güçlük işlep çıkış gücü var. Mesela dünyanın bazarlarda mesela hem yerde Xitay'nın mahsulatlarını köylü buldu. Amerika'nın köylü bulduğunu okşaşlandı. Hem şu Uygur'un iqtisadi mı dünyanın Uygur'un iqtisadının bir kısmı aşağıdan çıkıp atkan nesillemi mesela işlep çıkarılğanda dünya iqtisadını töküp koşuyor. Hem de onu kimnin kuluda doldu o başka bir mesele. Başkuruş. Hem de o mesela aşkından çıkan payda kimge baradı? Mesela hazır Xitay hükümetiga baradı. O başka narsa. Lekin bütün dünyadaki hem adamların işlep çıkarışı dünya iqtisadınınki gevdesi. Yani qandaq bir devletde yoki dunyoning qanday bir yerda nerede ko'p ishlasa shu yerda iqtisod paydo bo'ladi degan so'zmi bu? To'g'ri, nerede şu yerda unumli ishlasa. Mesela Xitoyda burun mesela qattiq ishlaydi mesela dehqonlar bizning vatanda qattiq ishlaydi-ki unum yo'q da mesela u yerda. Chunki sistem o'xshamagan bo'lgan ekan. Amerika bilan Xitoyning mesela yer shaklini yer maydoniga o'xshab ketadi. Xitoyning Amerikadan 4 adım var. Ama Amerika unumli ishlab chiqargan bo'lg'achqa, texnik kuch bo'lgan bo'lg'achqa, Amerika'nın iqtisod kuchli bo'ladi. Amerika'nın ishlab chiqaradigan narsalarning qiymati yuqori bo'ladi. Yani demek dünya mesela Yaponya'da mı intayin bir mesela biz pek köp anlayımız Yapon halkının pek ciddi işleydiğanlığı. İşlep çıkarışının pek ciddi günün vakitinin pek ciddiliğini anlayımız mesela. Demek Japonya iqtisodum kuchlik degan gap bunun. Shu Japonya iqtisodum kuchlik mesela Xitoy Yaponya'dan o'tib ketdi, necha yil oldu. Buningdan burun ham Yaponiya Amerikadan qarasam dunyoning ikkinchi iqtisodiy gavdasi.
İşlep çıkarılan kıymetler hesaplanıdı. Kançılık mesela. Aşıcılığı, herciliği, aşı devlette kançılık kıymet yaratıldı. O dünyadaki altın zapısı milyar mesela bu neft deymiz degandek bu narsalar bunu azroq tushuntirib o'tsangiz. O emdilikte tabii baylık emdi o bir kısmı emdi o. Mesela neft yok Avrupa'nın ki iktisadımı neft, mesela Japon'un neft yok. Başkalarının yaşı. O fakat xuddi onun bir işlep çıkışı bir amil emdi neft deymiz. Hem de altınlığı kelsek Uygurlar bek kızıqdı bununla. Altın hem de burun bir pul şeklinde dünyanın en bir yerinde işletilgen. Hem de 70. yıldan hem de burun devletler arasındaki pulun kıymetimi şu devletten şu altın zapsıyla münasebeti var. 70. yıldan 70. yıldan burun. Keyin hazır onu aldı de. Hazır pulun başkanı. Bazada. Yani bir devlette altın köp olsa, bir devlette altın köp olsa o devletini bay desek bulamdı. Yani onun iqtisodiyat desek bulamdı. Bir devlet işlep çıkışı kanç güçlük olsa şu bay olur. Altın o fakat bir küçük bir kısım hazır. O bek çoğun rol oynamaydı hazır altın için. Altın fakat xuddi demek okşayışlam neftini işletkili boldu. Altınni işletkili ki altın nelik yanıla bazar kıymeti boğaçka köplügen devletinki merkezi bankaları altını saklaydı. Lekin köp emas. İqtisad gücü şu devletin işlep çıkış gücü bilen bağlı. Mesela taxtni egallagan texnikasi, altının köp azlığı şuna bilan bağlı. Nima uchun buni so'ladi desizlar? Bugun Xitoyga dunyo ko'zini yumib boradi. Amerika deymiz va yoki boshqa kuchli davlatlar, Yevropaliklar Xitoy iqtisodi ishib ketyapti degan balkim buningdandir. Bizga bo'layotgan zulmga nisbatan hech qanday bir davlatda bir qo'zg'alish yo bir kishpikini midiriltib qo'ydigan bunday bir ahvolotlar yo'q, masalan. Mushundaq bir ahvol ostida nima uchun Xitoyni bu qadar ayab ketadigandir? Ammo anglab turibmiz Xitoyni oltiga parchalash projesi, plani, u bu va kaza deymiz va masalan ba'zi cho'ng tashkilotlar bor, ismini tilolmayman, siyosiy o'zgarish qo'zg'ab davlatlardagi hokimiyatlarni tushirib chiqaradigan. Bunda teşkilatlar bugungacha kommunist hokimiyat ustida jiddiy bir harakat ilib borganligini yoki mag'lub bo'lib ketganligini biz bilmaymiz, ammo Turkiyada qayta jiqishlar bo'lib ketdi. Hokimiyat jiq almashdi, siyosiy o'zgarishlar bo'ldi. Ammo Xitoydan iborat bu davlatda undaq bir narsa bo'lmadi. Shunga bu Xitoyning ishlab chiqarish kuchi jiddiy bir bo'lganlik dunyo iqtisodiga to'p qo'shidi deb turib bundaq hisoblandigandi deb men buni buning tegiga kirib so'rayotganim. Demakki Xitoyda bir ishlab chiqarish kuchi bo'lganlik uchun dunyo bundan foydalanyapti desak to'g'ri bo'lamdi? Endi masalan o bek cho'ng kuch hazır Xitoy iqtisodiy gavda hamda. Hamda bizning maslimizga masalan g'arbda masalan Amerikada desak hozir har kunda bir qatim cho'ng gazetlarda Amerikaning eng cho'ng gazetlarida biz to'g'riliq xabarlar beriladi. Buningda Xitoyni ayblab Xitoyning qilmishlarini ayblaydigan narsalar yozilgan. Hamda bizningki maslimizga kuchli ta'sir qo'zg'amaslik hamda bu bir siyosiy masala hamda buningda bek cho'nqur masala hamda bu. Uningda ko'p omillar bor. Bu Amerika u Xitoy bilan iqtisodiy munosabat bo'lganlik uchun jim turdi desak, ancha to'g'ri bo'lmaydi. Ammo lekin masalan menimcha Turkiya deymiz, boshqa musulmon davlatlarda chunki Xitoy bo'lgan iqtisodiy berkinishi ularning kuchli bo'ldi yaqin ayoldi. Masalan undaq aytlash yo'q masalan. Bo'libmi masalan Turkiyani desak, bizning qarindosh davlatimiz. Ben Türkçe gazetini ko'rmayman, ammo lekin uning ingliz chiqadigan bir kichik gazeti bor, Sabah bilan deydigan. Bu ishlisida masalan bir qatim xabar chiqadi biz to'g'ri. Ammo Amerikaniki masalan bizdan asnik yoki bo'lmasa bir diniy jihatdan bizdan tuzuk munosabat bo'lmagan bu davlatda har kunda bir qatim cho'ng gazetlarda shu Amerikaning o'zidiklar emas, dunyodagi cho'ng gazetlarda biz to'g'ri xabarlar chiqadi.
Demek maxsus iqtisod, çünkü hazır bizim bundaq bir mesele bor. Bular iqtisodiy urushga kirgandan tortib, anandan keyin bizga biroz ovozini chiqaryotidi degan narsa bor, jamiyatda shu yiqib yuriydi. Demek unda deb nuqul unda deb qarab olsak bo'lmaydi ekanda Yok, o da parvasak bulmak. Çünkü bu iktisadi, mesela bu Amerika bilen 2000 yılı Amerika, Xitay 2000-2001 yılları dünya soğudu bazı soğudu teşkilatına kirdi. Kirgendiği için Amerika ve Avrupa Xitay'ın mevsatları nispeten tam oyunu becini bek tövelleşti. Onun için Xitay'ın ayşını mesela sağlık malumatı karab baksak mı? Xitay'ın iktisadi misli görülmegen bir taraf etti. Şu jarayonda Amerika bilan Yevropa nurg'un zavodlar Xitoyga yukilib ketdi. Sizning ovoz herhalde biroz nima kelyotidi. Men mayanda sizlarga ichiladigan fikrimni aytib turay. Endi yaxshi ovoz. Endi yaxshimi? Mana bu fikrimni aytib turdim. Xo'sh. Yani demek Xitoy yani bugungi Sharq Turkiston masalasining Amerikada tilga ilinishida aslida Ömer Kam javob berdi bu masalaga, Ömer Kam qatnashmay qoldi. Amerika tilga ilinishida Xitoy bilan Amerika o'rtasidagi iqtisodiy krizis va yoki iqtisodiy urush, ba'zilar urush deb atadi demdi. Buni sil deb birlar, bu urushmi nima? Bo'lganlik uchun menda bizga mundaq nima qilyotdi deganda shaxsan men mana shunday tushunib keletdim. Demak bu biroz o mesela urush bo'lmagan mezgillarda mı, iqtisodiy urush bo'lmagan 2005'den beri degan. Mesela boş zamanında mı bu mesele to'xtamay o'tirib qo'yildi. Hem de hazır Xitoy o'zida mesela misli ko'rilmagan darajada Uyg'urlarni bir xil ezish, Uyg'urlarni butunlay yo'q deman degan dunyodan shunday bir siyosatni ilib berayotgan bo'lg'achqa, bunga qarshi inkoslar bo'lyapti. Ama bu Xitoy bilan Amerika arasidagi bu iqtisodiy surkilish yana narsa emas. Bu burunda davomlashayotgan, hamda hozir avjiga chiqdi hozir. Shu Trump prezident bo'lgandan keyin. Tamam. Ama Amerika'nın iqtisadi acayip yaxshi demek dillasizlar biroz men aldadi shunami? Amerika çünkü abayga gapning oxirini desak hamda shu 10 yil 20 yil jarayonida Amerika'nınki nurg'ulg'an zavodlar Xitoyga yutib ketdi. Amerikaning masalan ichki qirg'oq taraqqiy qilgan bilan o'rtasida iqtisodiy jihatdan tushish bek egil bo'lgan. Chunki u yerdagi nurg'ulg'an zavodlar Xitoy a'zam bo'lgach ketib qolgandan keyin u Amerikada bir xil manufacturing deydi, Uyg'urcha gapni topolmadim. Buning turkchasi o'ratim deydi ekan. İşlep chiqarish. İşlep chiqarish desak ham hammasi kirdi ishlab chiqarish degan. Hamda bir narsa yasaydigan shu. Shu sanoat hamda Xitoyning men turkcha qarab baksam o'ratim deb oladi ekan. Şu sanoatni shu nimasi to'lab ketdi Amerikaniki, bu Xitoyga o'tib ketishliklari. Hamda buni asli keltirish uchun yoki bo'lmasa Xitoy uning ustiga Xitoy shu 20 yil jarayonida sodada ko'p vaqtda o'zining bagavasiga amal qilmadi. Mesela Amerikaga mesela Xitoyning maslahatlariga ko'p bajardi. Amerikaning maslahatlari Xitoyga borsa ko'p bajardi. Yani birisi Xitoy mesela Amerikaga zavod qursa 100% o'zi idorachilik qila oladi. Lekin Amerikaliklar berib Xitoyga zavod quraman desa 50%dan jiq payini bermaydi. Unda bo'lgandan keyin shu jarayonda nurg'ulg'an texnikalar Xitoyga ularga berishga majbur bo'ldi Amerikaniki. Andan keyin Amerikaning muavilati nima deymiz buni intellectual property bilim mülkini Xitoy qo'g'damaydi-da. Masalan, yolg'on narsani yasab chiqadi, uni dunyo bozorida sotadi. Buningga Amerika bilan Yevropaning iqtisodiga nihoyatda cho'ng ta'siri bo'lgan ham chigimchilikchi. Bularmi bu orasidagi bundaq surkilish burun tatib bor. Hamda hozir avjiga chiqdi chunki Amerika buningga chidab turmagan, chidab to'g'ri bo'lmaydigan darajaga yetdi. Yani bo'libmi prezident Trump chiqqandan keyin bu odam hamda boshqalardan bakrak jasarati bormi bu jihatda? Shunga Xitoy bilan bo'lgan bu savdo urushini boshladi bu hamda.
Hem bunun deydi Amerika'da hem de bizim özümüz bu kıta okuyumuz bilimiz. Hazır Amerika'da bu uğraşını kıldığın en yaxşı vakti. Amerika'nın iqtisadi en güçlük, Xitaydan iqtisadi düşüyotgan vaqtida, Xitayni hem de özünün gepi kirgizish üçün bu nayetli yaxşı vaktidir. Sizning Xitoy gepi kirami Amerikaning iqtisodiy? Kirmasa özü ziyan tartıdı. Çünkü her bir iqtisodda bir iqtisodda 4 çoğun törük var. Onun birisi ikisinde hem de kalan ikisi hazır mekbul emas. Birisi eksport. Bu Xitayning iqtisodning taraqqiy qilishi 90 yildan tortib mush hozirgacha bularning eksporti dunyoga bo'lgan eksport eshitlamaganda. Dunyodagi boshqa zavodlar keladi. Xitoyning azanaviy kuchi bor bu yerda zavod quradi. Anandagi mollarni Yevropada, Yaponiyada, Amerikada sotadi bu narsani. Shuni bu Xitoyga misli ko'rilmagan darajada, tarixda bo'lib boqmagan darajada bir taraqqiy qilish bo'ldi. Hamda hozir Amerika yana bir narsani deb Amerika'da en çok bazı. Şu gapni yana bir takrorlab qo'ysizlar, biroz uzilib oldi, birozdan oldida. Mesela Xitoyninki dunyo qiladigan eksporti 2 trilliondan jiqroq hozir. 2,12 trillion. Şunun 500 milyarı Amerika'ya keldi. 25% Amerika'ya keldi. Mesela burundan tatip, mesela 2000 yıldan tatip bu tamojni bilbek töven bo'lgan 2%, 3%. Bunda qilavergandan Amerika'ningki shu mabay degan üretim, manufacturing nimasi. Milliy ishlab chiqarish desak, biroz to'g'ri bo'lganda qildi shu gapni. Ya'ni shu davlatlar o'zi ijod qilib ishlab chiqargan narsalar bu deyim bu öğretim masalan ba'zi dehqonchilik yoki sanoatda ma'lum mashina mesela nima mesela yuqori texnika sanoat emas, manufacturing deydi, mesela mashina yasash deymiz, self TV yasash degandek ashta narsalarda. Bu qismlarda Amerikaniki nurg'unlik ayollarni bo'sh qo'yatdi-da, bularlik buni o'rayapti Amerikaning nurg'un ishtaq sanoatlarini. Shunda hozir hamda bular bu Trump chiqqandan keyin boshda 50 milliard ikki bosqichda oldi, 50 milliard qimmatidagi Xitoydan keladigan mahsulotlarga 25% baj olinadi. Bu chibak cho'ng ustun baj bu. Xitoy sanoatning oldigan foydasi mu bek yuqori emas hozir. Anandan keyin yani yaqinda bir bajni masalan 24-soatdan tortib shu o'tirib qo'ydi hamda shu 24-dan tortib 200 milyar dollar qimmatidagi Amerikadan Xitoydan keladigan mahsulotlarga 10% baj olish. Agar Xitoy Amerika'nın nemesi koşulmasa belgen tekliflerine 2001 aydan birden tartib bu 25%'e çıkdı. Hem de Xitoy üçün Amerika nəhayət yaxşı çoğ bazar hamdı. Eğer bunun mahsulotlar Amerika kiremlese nurg'ulg'an zavodda taqılıdı. Nurg'ulg'an adam işsiz qalgan gap. Bu abay degandek iqtisod turkuning 4'ning birisi bu. Yana birisi ikincisi meblag sedişendi, investment. Yol yasaydı, kömür yol yasaydı, zavod yasaydı, taş yol yasaydı, port yasaydı. Bununla hükümet ve şahsi banklar, şahsi bank yok, Xitay'dan. Hükümetin banklarına, hükümet pul çıkarıp, hükümetin bankaları çıkarıp, 20-30 yılına yakın nurg'ulg'an meblag sedip, iqtisodni gullandirgan bular. Hem de onu qilib bo'lmaydi. Mushundan aslash var. Çünkü bunu qilaversa nurg'ulg'an qarz kelib chiqadi. Nurg'ulg'an qarzga bo'g'ilib ketadigan gap. Yaponning yıkılışının sebebi birisi şu 90 yılda. Çünkü Xitay bu Yapon'daki yıkılışının savaklı alımızda bu meblağ silişini azaltıp atkan. Onun üstüge hazır Amerika'ya olan eksport bazarındaki bu çekilişi bunun ait çok güçlük zərbi oldu da. Çünkü Xitayda iqtisadda bir xil tövenge düşüş nemesi vardır ihtimali var. Şu Amerika üçün nəhayət yaxşı vaxtda qaraydı. Amerikadan məsələn tədildə çalırmı? Çünki Amerikanın iqtisadi ösüb atqan. Məsələn Trump çıxqandan keyin iki qıldı buna aid iqtisadga yaxşı işlən ikisi. Birisi kompaniyadan şəxsi şirkətdən aldığan bajni 35%-dən 21%-ə düşər. Olğanda nurg'ulg'an şirkətlərdən nurg'un pul boladı. Bu pulni yəni məbləğ selib özünün nemələrini kengaytırdı. İkincisi nurg'ulg'an qoidalarni
iqtisodiy qoidalarni ilib tashladi bu. Unda bo'lgandan keyin putini buğa qo'ygan shirkatlar hozir qaytadan javlanishga boshladi. Shunga bu 2 yil ichida bek tez taraqqiy qilyapti. Amerikada masalan uzundan buyon ko'rilmagan, masalan o'tgan 2 mavsumda Amerika iqtisodining o'sishi 4%. Bu mumkin bo'lmaydigan degan nurg'un iqtisodshunoslar, lekin mumkin bo'ladi bu. Xitoyda bo'lsa o'z anglimni ko'ratsa balkim Xitoydagi masalan stock market qaychiga bozor tushishga boshladi masalan Amerikaning bajını o'stirgandan keyin 3400 demiş şu yılın 5'ida bo'lgan bir indeks var. Hozir 2600 ga chiqib qoldi. Hozir 27 mingga chiqdi bu. O'sish bek kuchli Amerikada. Shunga bu savdo o'zgarishida Amerika ustidan chiqadi. Yani Trump'ның taxtga chiqishi bilan butun Amerika iqtisodini eslik keltirish demdik ya kuchlantirish demdik. Kuchlantirish harekatida her tarafdan hujum qildi-da bu kishi. Yani hamma tarafni qo'lga olibdi-da. Asosan. Bu Trump o'zi bir tijoratchi odam, ham Saudiga bo'lgandan keyin tijoratni yaxshi tushunadi, iqtisodni. O jihatda ham iqtisodga yaxshi turtki bo'ldi buningki. Yana birisi bu azaldan deb kelayotgan Xitoy bilan Amerika orasida nayt cho'ng savdo tanqo'sizlik bor. Masalan, mashina bek muhim ishni bir deb o'tib ketdi. Masalan, har yili Amerika bilan Xitoyning ortiq savdoda Amerika Xitoyga faqat 130 milliard qimmatidagi masalan sotadi. Xitoy Amerikaga 500 milliard. Bunun içinde 370 milyarddan 380 milyardgacha qizil raqam bor. Buni Amerika qana to'g'izdi deganda ya Xitoydan qarz oladi, yoki bo'lmasa Xitoyga o'zininki birlarini setib beradi. Masalan, yerlarni sotadi yoki bo'lmasa masalan Xitoyning har xil yo'llardan kiradi. Masalan, Xitoylarning kirib bu yerda uylarni setib olishi, masalan, zavodlarni setib olishi ash bo'ldi kerak. Bu 20 yil davomlashdi bu. 90 yıldan da 30 yıl davamlaşıptı. Burnu azraq değil mesela Xitaylar şu dünya soğudu belki bazı dünya soğudu teşkilatı azab olup kirgendiği için böyle kızıl rakamının sani gün her yıllık ösmeyen vardı. Hazır 380 milyar Xitay'dan Amerika arasındaki soğudunun ticaretki kızıl rakam. Bu hem de bu Trump özümü ticaret eden bu kaçta bunun da ezelden karşılık gelgen. Hem bunun gibi köngül bölüdü bu. Şuna müşni düşürümen devadı dedi. Şu Xitay'ın mesela nazır Xitay'nınki Merkezi Bankası'da 3 trilyon kıymetindeki çetel pulu zapsı var. Müşnün aşında küp jığılışının özümü müş Amerika bilen 20-30 yılına boğan aşı Xitay'daki ulağa yaxşı oldu. Amerika'da ziyan boğan aşıda soğudu münasebetinin birisi de aşı. O pul nerede o 3 trilyon pul? Xitoyning Merkezi Bankası'da. Yani Xitoyning Merkezi Bankası'da hazır gayet zor bir iqtisodiy boylik var degan. Hech kimda yo'q boylik shularda bor. Masalan, dunyodagi eng chong chetel pulni nima qilgan 3 trilyon qimmatidagi chetel pul zapsi bor. Bo'lib, nayt agar qiziqadigan bo'lsa, ma'lum surishtirib boqing. Masalan, Xitoyda bu pul 3 trilyon bor. Turkiyada 100 milyard bor. Xitoylikisi Turkiyaning 30'isi. Çünkü Türkiye Xitoyning qarshisi. Turkiyada xuddi Amerikaga o'xshash o'zining savdosida masalan shu 20 yil bo'ldi qizil raqam kuchli. Shunga bu da krizning kelib chiqishining sababining birisi shu. Her yili Turkiyaning boshqalardan oldigan narsa, Türk boshqalar sotadigan narsadan ko'p. Bunda olganda qarzga bo'g'ildi. İki yo'ldan mangdi. Birisi onu to'shqizish uchun sirtdan qarz olish kerak. Yoki bo'lsa sirtqa o'zininki mol-mulkini setib berish kerak. Masalan, zavodlarni setib berish kerak, yoki boshqalarni qilib zavod qurish bo'lib qo'yish kerak, yoki bo'lmasa uy mulklarini setib berish kerak. Shu orqali ham bu pulni to'shqizish uchun har yili u pul tamponlash kerak. Qizil raqam paydo bo'lganda shu yilning o'zida shu qizil raqam tamponlash uchun shu qarz olish orqali yoki o'zining mulkini setish orqali shuni tamponlashtiradi. Shunga Xitoy bilan qarama-qarshi holatda manganda Turkiyaning. Demek burunqi hokimiyatlar, iqtidorga kelgan hokimiyatlar bu masalani to'g'ri hal qilolmagan Xitoy bilan bo'lgan iqtisodiy masalani. Desak to'g'ri bo'ladimi? Obama deymiz. Batı ularni bo'lib masalan biz kelganda ya shu gapni anglaymiz. Har kuni bilgidek xabarda mushta Xitoy bilan bo'lgan tanqonsizlikni o'ngshaymiz-da. Ammo birisi anayt cho'ng jur'at masalan
köplegen iqtisodşünaslar olamdı, analizçiler olamdı, ularning degende Xitoyga boj qo'ysak, iqtisodimiz tushib ketadi, dunyoning iqtisodi tushadi degandek narsa bor. Bu hamda Trumpda azroq qaramliq bor hamda bizning Uyg'urdan zag'atildan deganda. Endi bu qaramliq qildi, endi bu hozir ko'rilyapti. Masalan, Xitoydan keladigan yerim, masalan, 250 milliard dollarlik mahsulotga hozir boj qo'yilmoqchi. Qo'yilib bo'ldi ham qo'yilmoqchi bir qismi. Bu 2 kundan keyin qo'yiladi, bir dushanbadan tortib. Hech qanday ta'sir qilgani yo'q. Ama bu da hech qanday ta'sir qilmay, agar Xitoy gapimni anglamasa, men yana 250 necha milliard qo'yman, 500 milliard chiqadi. Demak, Xitoydan kirgan har bir mahsulotga 20% boj elinadi. 20%. Endi buningki ta'siri bek kuchli buningki. Chunki bunda bo'lgancha qanday bo'ladi? Burun 13% alamdı abay 13% dedimi? Burun 2-3%. Ha, demek hazır hesapta 10 hisse katıldı degan gap. Bajni. 10 hisse katıldı. Endi masalan Xitoyning janubida Guangdongda bir zavod qurgan bo'lsa, birisi Amerikaga mahsulotlarini setib, undan 10% foydalanayotgan bo'lsa, bu zavod taqilish kerak. Chunki agar bu zavodni foydalanmaydi, unda bo'lgan ekan, bas o'rlab ketadi. Chiqarayotgan mahsulotdan bas o'rlab ketadi. Amerikada mahsulotni Amerikaga eksport qilinmaydi. Undan keyin bu zavodlar Janubiy Osiyoga endi ko'chishga boshlaydi. Shunga Xitoy uchun aytib bir ig'ir bir zarba bu. Abay degandek, masalan, Uyg'ur uchun Xitoyga so'zlimida deymiz, amniyatda mush iqtisodiy narsa Xitoyninki dunyodagi masalan shunda hozir hech kimni ko'zilmagan darajada ko'ranglab ketishniki azroq ayvisini yer ko'radi-da. Yani bu demek iqtisodiy urush deb atsaqmi bo'laverdi ekanda buni. Iqtisodiy urush boshlandi endi hozir u shu bizni shuning ichida hozir. Ha, bizni qo'ltiqqa qisib oldi Amerika, yani sen mi lazımsın? Uyg'urlarning ham dunyodagi narsa bu iqtisodiy urushni bu Trumpga deb boqmadi bu gapni. Buni shuning ichida deganim ham dunyo shuning ichida demakchi. Shunday. Unda bo'lganda Amerikaga Xitoy tamam biz seninki bajni 20%, 25% chiqarsangmi ma'qul deb to'laymiz deb Xitoy bosh egib qolsa, unda bo'lganda bizning ishimiz taxmin chatoq. Ya unda olmaydi. Chunki u Xitoy to'lamaymanmi demaydi. Chunki u bajni Amerikadan chigirib soladi u bajni. Xitoy to'lamasa, u cho'qim elinadigan baj. Agar to'lamayman desa, u mahsulotni Amerikaga akranmaydi-da. Akranmagan ekan zavodlar taqiladi. Ya Xitoy sizningcha hozir bu bajni to'lamdi. To'lash kerak. Har qanday masalan u tamojna bejini masalan u Amerika hukumati belgilagan bo'lsa, bizning davlatimizga kiradigan har qanday Xitoyning mahsulotlariga mushlik boj olamiz degandan keyin bu bojni cho'qim oladi. U Xitoy men to'lamayman deb g'ash bo'lmaydi. Masalan Amerika Yevropa to'lamayman demaydi, ammo Xitoymi menmi boj olaman deb tushdi-ku hozir. Ha gap mishadadir. U olaman desa, ular Amerika masalan soliq ma'lumotini bersak, Amerikadan Xitoyga boradigan mahsulotning qiymati 130 milliard. Xitoydan Amerikaga keladigan 500 milliard. Kuchasiga Xitoy. Bu yer ziyon tortadigan Xitoyda. To'g'ri. Unda olganda mencha Xitoy bu bojni to'lasa, biz yana dunyo siyosatidan yana pastga tushishimiz degan gap. Ben boshqacha bir tefekkür qilyapman da balkim to'g'rimi xatomi. U bizdan bevosita munosabati yo'q hamda buning uchun. Bizdan bir bevosita bo'lmagan bir munosabati bor. Bu bo'lsa Xitoyni hamda normal bir davlatga, dunyo iqtisod dunyodagi qoidalarga hurmat qiladigan bir davlat bo'lib shakllanishiga ham turtki bo'ladigan bir hodisa hamda bu uchun. To'g'ri. Ammo biz bilan bevosita munosabati yo'q buningki. Bu iqtisodiy urush emasmi? Albatta. Qarindoshlarimizningki ba'zi savollarimga javob bergach, mangayli boshqa savollarim bor. Shundan bo'lsa, avval qarindoshlarning savollarini olib qo'ysak. Bu yerda Abduqahar degan qarindoshimiz so'rabdi, Xitoy bilan bo'lgan iqtisodiy urush o'ttir mezgillik saylovga ta'sir bo'ladimi deydi. Bu herhalde siyosiyroq bir savol bo'lishi mumkin ekan. Bunga javob berishni xohlayman. Bu saylovga 11 saylov bor endi. Az qoldi buningga. Xitoy shuningga ta'sir qilamiz deb, masalan, Amerikadan boshda boj oldigan chog'da shu o'ttir
Amerika'nın o'ttir qismidan chiqadigan, Trump'ni qo'llaydigan rayonlardan chiqadigan mahsulotlarni başta bajardi bular. Hı hı. Purchaq deydi. Andan keyin dehqonchilik mahsulotlari degandek narsalar. Şu yerda qo'llash nisbatan tushiritish uchun. Qo'llash nisbatan tushiritish uchun ta'sir qilishi mumkin. Endi u ammo lekin bu nurg'unlagan analizchilarningki, masalan, iqtisodshunoslarning yozayotganida hamma odamningki qarshi o'rtaq. Xitoy haqiqatan Amerikani, Yevropani va dunyoni aldash orqali iqtisodiyotdan ko'p foyda olgan endi. Endi birlik ba'zi masalan demokratlarning buni o'xshamaydigan qarshi biz bajanmay boshqa usul bilan bo'lsa Xitoyni gapimiz kirgizsak degan. Endi bu Trump deydi, faqat boshqa usulimiz yo'q, shu bajilishdan boshqa deydi. Endi ko'ramiz qana bir shikoyatdan keyin hozir aniq emas endi buni qanday ta'sir qiladi. Balkim Trumpga foydasi bo'lishi mumkin, balkim foydasi bo'lmas. Foydasi bo'lamdi, bo'lmamdi. Bu yana davomlashadi, ya'ni 2 yil davomlashsa. Bu Trump bir adamning ishi emas. Trump bir adam o'zi yolg'iz qila olmaydi uni. Uning atrofida bir nurg'un odamlar bor. Andan keyin bu davlatning masalan hech bo'lmagan yerimi shuni keynib. Masalan shu urushdi-da, shu iqtisodiy urushdi. Yana bir qarindishimiz so'rabdi, bu Xitoy u mallarni masalan Amerikaga satmasimi, Xitoy mallarini boshqa davlatlarga sata oladi-ku deb savol so'rabdi. To'g'ri sata oladi uni, lekin boshqalardan bozor bek kichik endi. Abay dedik, masalan, Xitoyninki 5 dan 1. Masalan, sizga bir misol olayım. Masalan, Afg'oniston deylik, masalan, kichik davlat, endi u nayt capital davlat. Xitoy Afg'onistonga mallarni ko'tarib borsin, oldigan puli yo'q bo'ladi. Iron ko'tarib borsin, oldigan puli yo'q. U faqat bozor deganligimiz shu davlatda pul bo'lishi kerak endi. Masalan, Xitoyning eng chong bozori Amerika, Yevropa, Yapon. Endi Afrikani beklaydi, Afrikada jiq pul yo'q endi u yerda. Masalan, abay degandek 2,12 trilyon eksportninki 500 milyard Amerikaga keladi. Demak, bu yerda bozor bor. Agar bu yerga sotilmasa, boshqa yerga bozorda cho'ng emas. U bozor atlan paydo bo'lib qolmaydi, u uzun yillar ketadi masalan. Masalan, hozir desak, Amerikaning bozorini, masalan, Turkiya bozorininki 30'si desek bo'ladi masalan. Masalan, Turkiyaga apirmay Amerikaga aparmasam desa, Turkiya uni faqat Amerikaga eksport qilayotganning 30 dan 1'ini ola oladi. Uni boshqa olmaydi. Ya'ni bu so'zlardan qaraganda men masalan bu Hindiston iqtisodining ishimi bizga nihoyat cho'ng foydali ekan degan bir gap chiqdi. Ya'ni chunki Amerikaga mal lozim o'xshaydi shundan qaraganda. Yo'q, Amerika malni boshqa yerdan ola oladi, masalan, Chirg'ili Rossiyadan ola oladi. Yevropadan ola oladi, Hindistondan ola oladi. Nima Xitoyga eslab oladi endi? Nima Xitoyga eslab oladi? Endi bu tarixiy narsa bor. Bu xuddiligi bu iqtisodiy shu sanoatniki qurilmasimi bir xuddi ekologiyaga o'xshaydi. Masalan, bir o'rmonlikni bir kunda barpo qilib bo'lmaydi. Nihoyat nurg'un yillar bu yerga tikkandan o'rmonlik paydo bo'ldi. Bunun bir tarixiy, masalan, Xitoy buni 80-yilda boshladi. Amerika eng dastlabda bundaqlik azaraq yani izlab Yapon bilan Tayvan, masalan, Hong Kong deymiz, andan keyin Malayziya, Singapur degan yerlarga zavod yo'qigan Amerikaning tijoratchilar. Chunki bu yer azaraq bo'lgandan keyin. Andan keyin 80-yildan tortib Xitoy ichayotgandan keyin Xitoyda nihoyat nurg'un intayin azan emgak kuchlari bor Xitoyda. Masalan, milliard sondagi dehqonlar bor bularniki. Bular o'zimizni ko'rdik, hammamiz bilamiz buni. İşte şarkı yıkıp kirib bular zavodlar ishladi, bek azan ishladi. Shunga bu burun Yaponga, Koreyaga, Tayvanga va Sharq Janubiy Osiyoga o'tkazilgan zavodlar Xitoy azan bo'lg'achqa Xitoyga o'tib kelgan. Bu nihoyat uzun mezgilni besib o'tdi-da. Masalan, 8-yildan tortib boshlangan 9-yili tizlashdi. 2000-yildan keyin texnik tizlashdi-da. Hamda bu yerda nihoyat azan boshqa yerda qimmatroq ishlaydiganni Xitoyda nihoyat azan, chunki zavod qancha ko'p bo'lsa, shuncha arzon bo'ldi shu yerda ishlab chiqarishninki tanlar. Shunga bu arzon bo'lgandan keyin nurg'un odamlar mishadin mal oladi-da. Bu chunki hammadan foydani qo'g'lashidi. Tanlarga arzon bo'lsa, masalan, Turkiyadami
Xitoyning nurg'un mollarini ichib sotadi Turkiyada, chunki arzon bo'lg'ach. Endi buni endi Hindistonga aparish uchun Hindiston Turkiyadan arzon ishlab chiqarish kerak. Emniyatda hozir shu boshlangan endi shunday bir yo'linish. Lekin bu necha 10 yil, 15 yil ketishi mumkin, buni uzun ketadi. Zalarni götürüp qaytadan abay misalga algandek bir o'rmonliqning barpo bo'lish uchun uzun yil ketgandek. Shunday. Aşı sanatninki qurilmasining paydo bo'lishimi shu arzon ishlab chiqarilgan uzun mezgil ketadi. Demak 30 yil jarayonida Xitoy bir dunyo iqtisodiga ta'sir ko'rsatgandek bir sanoat nimasini ishlab chiqarish o'rnini qurib oldi devletga. Bütün dunyo ko'rsatgandek 30 yildan yog'i ashunday bir qurilmani barpo qilib oldi. Hem bu küçük alda xili mezgil turdi endi, lekin endi iqtisod degan endi bölümimiz davomli taraqqiy qilib bo'lmasa bu har xil masalalarni keltirib chiqardi. Shunga iqtisodni davomli taraqqiy qildirish ham hukumat asosli o'rin qo'ydi. Shunga hozirgi masala Xitoyning iqtisodining davomli o'sib menishi hozir bu yerda bir savol belgisi bor. O'salam o'saman bu degan. Xo'sh. Bu yerda qarindishimiz Amerikaning iqtisodiy urush faqat iqtisodni maqsad qilamdi yoki siyosiy maqsadmi bormi? Uni ko'zlamamdi debdi. Yani başka maqsadlar bo'ladi. Iqtisod bilan siyosat bek kuchli birlashgan hamda. Anlatamda. Ovoz yaxshi. Endi bu yerda birinchi asos iqtisod, chunki abay degandek Amerikaning o'rta qismi masalan, iqtisodni hisob qilmagan chog'da o qismi Sizning ovoz herhalde uzilib ketdi. Biroz uzilib chiqyapti. Ovoz herhalde yaxshi emas. Bu simliq to'ri sizning ishlatayotganlar simliq to'rg'u deymi? Simliq to'r bo'lsa yaxshi, bu to'rning surati biroz tuvan bo'lib qolsa yoki nim bo'lolmay qoladi. Nəhayət yaxşı söhbətlə yaxşı kelgan to'q, amma simliq to'rdi bu, ha? Simliq to'ri. Yani to'rning simi chetaqliq. Hozir yaxshi-da? Hozir yaxshi. Chetaqliq. Yoki siz kompyuterda mashg'ulot qilayotgan bo'lsa, to'yinlab ketadi. Yo'q, men boshqa ish yo'q kompyuterda. Tamam. Hozir biroz davom qilsin deb bo'lsa. Hozir biroz yaxshi abi. Bu hozir yaxshi kelyapti biz. Suhbatning intayin yaxshi. Yaxshimi? Hozir yaxshi. Suhbatning yaxshi yeri kelgan to'q, ammo ma'lesef to'g'ri bizni biroz xalq qilyapti qarindoshlar. Xo'sh. Yani bu qarindishimizningki iqtisodni ham ko'zlamdi degan savolga javob berayotgandilar. Yani siyosiy boshqa maqsadlar bu bir çembersiz bağımlı ketken. Başta bu iqtisoddan chiqadi bu masala. Chunki agar Amerika bu ta'sir kuchirmagan bo'lsa, negativ ta'sir masalan manfiy ta'sir, salbiy ta'sir kuchirmagan bo'lsa, bu munosabatda bu chiqmaydi bu aslidagi bu surkilish. Iqtisodiga ta'sir qildi. Masalan, Amerikada masalan qarziga bo'g'ilib ketish Amerikaningki. Bu tamponsizlik yillarcha davomlashgan bo'lgandan keyin Amerika buni ko'tarolmaydi axir. Shundan chiqdi endi bu. Endi siyosatni olsak, masalan, Xitoy masalan Amerika bilan sistema o'xshamagan bo'lgan bir gavda, iqtisodiy gavdan bu. Davomli Amerikaning yana bir Xitoyga nim qildigini, norozi bo'lgani, Xitoy masalan Amerika boshda Xitoydan umid qilgani hamda davomli erkin bozorini qo'yib bersa, andan keyin shaxsiy egilik tiklansa, texnik kuchli bo'lsa,
Amerika o'xshaydigan bir gavda shakllansa, hamda Amerikaga ham foydali, Yevropaga ham foydali, dunyo iqtisodiga foydali, hamda bir agar yaxshi bir kuch paydo bo'lsa. Ammo u Xitoyning hozir menayotgan yo'li texnologik davlat egligidagi korxonalarni kuchlantirish, demokratiyaga olmay, texnik diktatorlik qilmagan bo'lgandan keyin bu sistem o'xshamaydigan sistemda bu. Hamda buningga davomli yo'l qo'ysa, masalan, Amerikaning o'zining iqtisodiy chiqishi daxil kelgancha. Shunga hamda buningda iqtisodiy masala bor, bir kelgan chog'da siyosiy masala bo'ladi-da. Chunki Xitoyga o'xshamagan bir sistemni shakllantirishga tirishadi Xitoy dunyoda. Davomli buni oldini olish kerak. Xo'sh. Yana qarindishimiz shunga o'xshagan bir savolni yana boshqa bir qarindishimiz so'rabdi. Amerikaning iqtisodiy urushining cheki nerede to'xtaydi? Xitoyning o'zi uchun nima ish qilishini kutadi? Ya'ni Amerika Xitoydan nima kutadi? Bek muhim bir ikki savol so'rabdi bu qarindishimiz. Bu urush qachon to'xtaydi? Ya'ni cheki nerede deydi? Buni chekini hozir biz bilib bo'lolmaydi, hamda bu hozirda cho'qim 2 yil ichida to'xtamaydi deydi. Masalan, qarshi kuni Xitoyning Jack Ma degan Mayun degan Alibabaning boshlig'i. Bu dedi bu 20 yil davomlashadi dedi u. Urush iqtisodiy urush 20 yil davomlashadi dedi. Amerikaninki o'zidimi, masalan, Trump bilan tugamaydi, Trump tushib ketsin, yana boshqa chiqqanda bu davomlashadi dedi. Bu ishga o'xshamagan qurilmaninki o'zaro sulhlashadi. Iqtisodiy qurilmaninki. Amerika deydi, sen Xitoyninki, masalan, Xitoyda davlat korxonalarga nisbatan davlatning nurg'unlagan subsidiya, yordam qilgan puli bor. Bunu yıkılıp gidiyorlar. Amerika deydi, şunu to'xtatsan deydi. Çünkü bunu to'xtatmasam, çünkü Amerika hükümeti özünden korxonalarga pul vermeydi. Xitoyda pul berish orqali, masalan, bulaylik strategik deb qaragan korxonalarga pul berish orqali dunyodagi o'zining raqobatini o'rishga hukumatni yordam qiladi. Mush yordamni to'xtatsan deydi. Çünkü bu yordam dunyoninki savdo qonunida xilof emas. Savdo qonuniga xilof. Hem de Xitoy buni Amerika bütün to'xtatsan deydi. Buni Xitoy masalan Xi Jinping'ninki hozir prezident bo'lgandan keyin bu. Buni texnik kuchlantirdi u. Ama bu balkim to'xtamaydi. To'xtamaganidan keyin Amerika bilan urush davomlashadigan gap, iqtisodiy urush. Hem yana birisi Amerika deydi, sen xuddi biz bozorni sana ichib bergan o'xshaydi, bizga ham ichib o'tsa bozorni. Masalan, Amerikaninki Xitoyga kirsa, bir mashinaga kirsak, masalan, bir mashinaga kirsa 25% bajardi ekan. Xitoy Amerikaga kirsa 2% bajardi. Bizga o'xshash bajarlasan deydi. Abay men deb o'tdim. Xitoyga masalan Amerikaning Ford yoki GM berib zavod qursa, Amerika Xitoy deydi, biz 50%ni biz olamiz buniki, 49% sizdan deydi. Shu jarayonda nurg'unlagan Amerikani texnologiyani transfer qilishga, uni o'tkazib berishga zo'rlaydi. Bu bozorni ichib bermayman deb. Mush qilmishini to'xtatsan deydi Amerika. Chunki Amerika uni boshqalarga bunday qilmaydi. Mesela Japon'un zavod kelamdi, Yevropaning mesela Mercedes'ning kelamdi. Amerika hech qachon sizning texnikani bizning kompaniyalarga berasan deb zo'rlamaydi. Lekin Xitoy zo'rlayotgan gap hozir Amerika. Ham shu orqali taraqqiy qildi. 20 yildan beri. Yillar joyindilik hozircha deb Xitoyni desakda, shunday qilsa qilib nurg'unlagan texnikani o'ziga elib oldi. Unda olgandan keyin aktiv taraqqiy qildi-da. Shu Amerika buni to'xtatsan deydi. Chunki bu o'zining Amerikaninki korxonalardan raqobat qilish kuchini to'ldirdi bunday qilgan chog'da. Ham bu nayati bu bir indeymiz bu hech qanday odam qabul qilolmaydigan bir narsa. Zo'lab xalqning texnikasini o'ziga ilib olishdi hamda. Nima deyish birmanda. Zumgerlik vakilda. Mushunday munosabatlik hamda bir narsani deb o'tdi. Iqtisodda 4 narsa bor hamda. Birisi odam kuchi hamda. Bu Xitoyda bir kuchlik bo'lar. İkincisi capital deydi. Hem de bu mesela pul bilan bo'ladigan narsa, berib zavod quradigan, yo'l yasaydigan, tümlar yasaydigan. Hem de bu ne? Xitoyda mı var bu? Üçüncüsü hem de texnika hem de. En asaslı motor hem de iqtisodning motori texnikada hem de. Bu texnik nerede paydo bo'ldi desa, hozir Amerikada dunyoning texnikasi Amerikada en ko'p paydo bo'ldi. Yangi ijodchilik, bu ijodchilik kuchli hem de bu siyosatning nimaning ramkasi yaxshi bo'lgach iqtisodning. Bir qismi Yevropada paydo bo'ldi. Endi bo'lni Xitoy o'zi qiladi. Hozir Xitoy o'zimi ijod qiladi, ammo az. Ammo bu shu texnikani kim egallasa, oxirida iqtisod shu chiqgan gap.
Xitoy bu o'zi qilolmagandan keyin Amerikaning zavodlariga, Amerikaning korxonalariga mening bazorimni ichib bermas, sana lekin texnikani menga bersa deb zo'rlayotdi. Endi bu qonunsizdir. Shuni Amerika buni to'xtatsin deyotdi. Agar buni qilolmasa, Xitoy o'zi taraqqiy qilolmaydi. Yani Xitoyninki endi oxirgi ko'zir bo'lgan bu ishlab chiqarish kuchi, yana hozir qisilgan so'zlardan qaraganda bundan keyin keyingi chekinish ehtimoli bor. Bu manda gapimda. Bu dunyoning iqtisodiy nisbiy bo'ladi emas. Masalan, hozir hargiz iqtisodni mavjudlik bo'lgan iqtisodda solishtirmaymiz. Iqtisod kuchida boshqa davlatlarga solishtirib qilib, uning qancha kuchli ekanligini bilamizda. Burun Xitoy tez taraqqiy qilgan bo'lsa, boshqalar undan tez taraqqiy qiladi. Xitoy og'ir qoldi degan gap. Xitoy burun kelik chekinib ketmasimi? Masalan, bu butun dunyoning davlatlarini oldiga minayotgan desak, hozir Xitoy burun tez yugurib mangan bo'lsa, shu kuch qolmaydi. Chunki texnikani bermagandan keyin asan. Boshqalar oldiga o'tadigan gapda. Endi bu dunyodagi davomli dunyodagi kuch, endi iqtisodiy va siyosiy kuch nisbiy bo'ladi-da bir-biriga. Shu nisbiy kuchda endi burunqidek tez ilgarilayolmaydi. Xo'sh. Undaqda qarindoshlarimiz mana Turkiya to'g'riliq savol so'rabdi. Bizmi temani Turkiyaga nim qilsak, ya'ni bizning Sharq Turkiston masalasi Amerika bilan Xitoy o'rtasida qayerda deb savolni so'rab o'tib, undan keyin Turkiya tarafga o'tib ketdilar. Bizning o'rnimiz nerede? Yani iqtisodiy masalada. Biz buni chetishliqmi? Iqtisodiy masala kelgan chog'da endi bizningki iqtisodiy masalada masalan Amerika masalan bunda cho'ng bir Xitoybek cho'ng bir imperiya, endi buni bir imperiya to'xtataman deb asosan to'xtatib bo'lmaydi endi buni. Endi iqtisodiy masala kelgan chog'da bizning haqiqatan bizni talon-taroj qiladi, ammo Abay degandek Xitoyning iqtisodiy kuchi sharqda bo'laniki. Endi Amerikaningki bizga yordam qilsa endi bir Amerikaning manfaatiga to'g'ri keladigan bir yeri bor. Bu bo'lsa-mu Xitoyninki agar Xitoy Uyg'urdek shundoq millatlarga hurmat qilsa, bularning irodasiga hurmat qilib, bu shaharga yetgan chog'da, demak Xitoyning bir Amerika va Yevropaga o'xshash bir yaxshi bir madaniyatning shakllanganligini bildirdi. Endi Amerika shuni qistab, chunki bu Amerika bilan biladi, agar bugun Uyg'urni o'tgan Xitoy ayat kuchli bo'lsa, undan kuchliroqni o'tira oladi. Undan kuchliroqni texnik kontrol qiladi. Shunga aşı bir adamni xuddi bir adamga o'xshaydi-da, bir davlatdami. Shu odamdagi shu imdaymiz yavoyilikni. Masalan, Xitoyliklar yavoyilikda masalan. Shu Uyg'ur hurmat qil deyish orqali Xitoylik yavoyilikni azaltish. Endi Xitoy ma'qul deb Amerika nimasi ma'qul deb qolsa iqtisodiy jihatdan demak yana Amerika Xitoyning do'sti bo'ladi. To'g'ri. Chunki Amerika nima desa, masalan bu hozirgi dunyo urushdan keyingi dunyodagi iqtisod va siyosat tuzilmasi Amerikaning boshlig'ida bo'layotgan. Masalan, Amerikada Dunyo bankasi deymiz, IMF deymiz. Anandan keyin dunyo savdo tashkiloti hammasi Amerika bilan Yevropa qurib chiqqan tuzilma hamda. Masalan, bank sistemlari hammasi. Agar Xitoy buni nima desa ma'qul deb qo'shilsa Amerikaningga, ikki munosabat yaxshi bo'ladi. Qo'shilgan chog'da, lekin hozirgidek tez taraqqiy qilolmaydi. Chunki u chog'da u hurmat qilish kerak qonunlarga. Qonunga hurmat qilsa, unda tez texnikani boshqalardan yulib o'g'irlab ololmaydi. Unda olgandan keyin taraqqiyot ostlaydi. Yana bir qarindoshim so'rabdi, Mayunning iste'fo berishi nimani tushuntirdi? Mayun 20 yil jafo chekib Alibabani qurib, eng cho'qqiga chiqib, tuyuqsiz iste'fo berdi. Bu bir siyosiy omilmi debdi. Bu sizlarga qanchalik tushdi bu savol bilmayman. Bu hozir bilan munosabat yo'q buningcha. Ben de uqmayotganman, u chunki Xitoyning ichidagi ahvollarni kuzatib o'zim bo'ldi, endi iqtisodiyotni nima kuzatib ma'lummiz endi. Bo'ladi. Bu qanday bo'lganini men toza buni birini deyamayman. Unda o'g'anda biz biroz ilgarilaylik suhbatimiz. Amerika bilan Turkiyaning masalasiga kelsak, bu yaqindan beri işte bir kriz oldu. Hozir Ironga tutishyotdi yoki bilmayotdi. Bunun aqısida nima
Ba deb so'rabdi ekanman, men e'longa shuni yozibdi ekanman. Amerika Turkiya iqtisodiy krizisining oxirida nima bor? Nimani maqsad qildi Amerika deb. Buning bir narsa deb boqaman. Ya bu ikisinin iqtisodiy krizisida mesela Amerika'nın başqacha menimcha başqacha bir nimasi yo'q. Chunki Turkiya Amerikaga hech qanday tahdid soladigan davlat emas. Iqtisodiy jihatdan bo'lamdi yoki bo'lmasa harbiy jihatdan yoki siyosiy jihatdan. Turkiya kichik davlat, endi Amerika o'rta darajali davlatda endi. Hem o'rta sharqda Turkiya bilan Amerikaningki strategik, nayt uzun mezgilda bularningki manfaati o'xshash masalan. Mesela Türkiye'nin aşırı ben bu iktisadi insan çetine pitip olduk ama Türkiye'ninki koşullarının ambası karab baksak mesela Amerika'ya ama okşaydığı Türkiye. Mesela saylanma bu iktisadi devlet tüzülmesi mi okşayamdı. Amerika'daki demokratiya bulması mı? Ama demokratiya var. Hem de bir adam şu devlet şu özüge okşayan yani bir devletini yaxşı gördüm. Şuna mendelikki bu Amerika'nınki Türkiye bilen boğan bu iqtisadi kriz hem bu hem Amerika bilen Türkiye'nin iqtisadi kriz boğudak ondan çok ihtilafım yok bu ikisinin arasında. Çünkü bu ikisi ittifakdaş. Doğru. Yani Türkiye'ninki. Xitayning negatif ta'siri bo'lganda. Endi yaqinqi masala ashundoq bir to'g'ri keldi endi. Bu Turkiyaning masalan Türkiye'nin iqtisodiga kelsak, masalan 2001 yildan tortib 2018 yilgacha yana bir kriz paydo bo'lmadi. Amerikada shu mezgilda ikki qitim kriz paydo bo'ldi. Bir davlatda odatda 10 yilda bir qitim kriz bo'ladi odatda. Chunki iqtisod gullangandan keyin nurg'un odamlarda özünü Uygurca zag'ri gap bilan desak, o'zini bilinmaslik shirkatlardan ko'p mablag'ni sevdi. Bunda olgandan keyin iqtisod tushishdan oldi keyin. Andan bir tozlanadi, qaytadan yana asli keladi. Endi Turkiyada 17-18 yil oldu. Xitoyga o'xshash ham iqtisodiy kriz bo'lmadi bu davlatda. Bu sebebi normalsiz endi. Normalsiz bo'lishning ikki sababining birisi şu iqtisodiy kriz bo'lman deganda hozirgi hukumat nurg'unlagan qarz elib, nurg'unlagan banklarni qarz olib masalan. Nurg'unlagan mablag' selib, xuddi Xitoyga o'xshash tosh yo'l yasadi, temir yo'l yasadi, port yasadi. Masalan, u yerda masalan Turkiyada yashayotganlar xuddi uyning bahsini aytib ko'p o'rladi, nurg'un tiklakilib uy oldi. Bu shu iqtisodiy krizisning bo'lishining oldini olgan. Ammo lekin bir masala paydo qildi-da bu yerda. Nurg'unlagan qarz şekillendirdi. Şunda olgandan keyin hozir endi masalan bu 2-3 yildan tortib boshlangan bu Turkiyaning ahvoli xatarlik degan gap endi. Endi ma 7-oyga kelganda 8-oyga kelgan chog'da bu ikki orasida endi bir surtish paydo bo'lib endi. Bu do'stlar orasidan bo'lib surtish degan. Shunday. Endi bu ashundoq bir holat shakllandirdi. Bu prezident Trump bilan tuyuqsizlam chiqib Turkiyaga bo'lgan masalan alyumin bilan po'lat to'mirning aldık başına. Başlarındaki mi kılgan mesela Avrupa'ya mı kıldı ne? Xitayga mı kıldı? Japonya'ya mı kıldı? Kanada'ya özünün en yakın ağrısı Kanada'ya mı kıldı? Değil mi bu? Ama Türkiye'ye bağlandı biraz aşırı vetti şu cereyan. Hem de bu Prezident Trump bütün iqtisadinin üstün tuğan bilen o Amerikan ayeti bir köp adam baş kurduğan köp kutupluk bir devlet hem de bu. Köp kutupluk nimba küçük bir devlet hem de. Amerika'nın matbuatı da Türkiye'nin öçkürdüğün ondan aslında biz kömüdük mesela. Fakat bu bir vaqtliq sürkülüş deb nim qiladi. Bununla İran bilan menimcha munosabat yo'q. Tamam. Yani bu dollarning o'sishi bir qancha davlatlarda biroqla nim bo'lgandan keyin men shunga bog'lavroq tushundim. Ama dollarninki o'sishi to'g'riliq ma'na bir bog'lab beray buni. O'zim tushunsin deb. Masalan şu Amerika'da iqtisodiy kriz bo'lgandan keyin 2008-yilda şu yaqingacha Amerika'da masalan o'sim nayt töven masalan 1%, 0%, 70%, 1% çıkıp azı mesela 2%'e çıktı bu mesela Merkezi Banka'nın ösümü. Bundan ösüm bek az olgandan keyin nurg'un adamlarda nurg'un pul var mesela. Pul var adamlar aytib. Bu her yıl oturup 2% mesela Amerika'nınki özünün devlet payı çıkan alsa bir yılda falan 3%, 2% faydaladığın oldu. Mesela
hökümetinin 10 yıllık hökümetninki pay çekinin persenti 20%. Hmm. Şunda algan dikin bular nurgulluğun Avrupalıklar, Amerikalık pulu alırdan birisi. Türkiye bir kısmı hem de bununki aşağılık emerging market deydi. O terakki kılatkan devletlerge özünün pullarını yödükep aşağıdaki mesela pay çekin alıdı, onu devlet pay çekin alıdı, karz pul beridi bankalara. Şunda arkalık pul tapkan. Hem de yakın yağı Amerika'da Merkezi Bankadaki ösümünü östürüş bir yönlüş payda oldu hem de bu çünkü mal bahs ösüş şeklinde vatkan bolgandikin. Bundan sonra da bir yerden pul tapalıgan bolgandikin, bular pulunu qaytırışqa başlaydı. Hem de bu unda bolgandikin bu pul Amerika'nın doları ösüdü. Mesela Türkiye'ye Türkiye'nin lirası düşüydü. Hem de abay degendek xil uzun boldu Türkiye'nin iqtisadi kurulumu nispeten garipti bir xil endişe şekillenişe başlaganda gün 3-nji aydan tartip. Çünkü bugün bularda qaz köp emdi. Eğer bu pulnu emmiz keyinigi qaysa, qanday qilmayız degen. Eğer bir dövletden iqtisadida işenç azlıgan çağda bu gariptiki bu pullarning egisi pulnu qaytırdı keyinigi. Buna olgandan keyin bu pulnu qaytırış jarayonida bu pulni pul bazarda dollarni lirani setip dollarni aladi. Bunda olgandan keyin dollarga bo'lgan ehtiyoj kuchaydi, liraga bo'lgan ehtiyoj tövellaydi. Bunda olgandan keyin lira tushadi. Bu kişilerinin degindek Amerika'dan kilovatkan kızık pul to'xtadi degan gap şu mu? Müşüdelmiş şu. Mesela abay dep ötdük mesela ben bunu demeptim arası dedik. Türkiye bilen Türkiye'nin Xitoyga o'xshash Amerikaga o'xshashdan dünyanın başka yerlerinden kızıl rakam var. Mesela bu şu 2001 yıldan tartip hozirgacha her yıl kızıl rakam var. Mesela bu 2017'deki kızıl rakam 40 milyar dolardan 50 milyar dolar geçiyor. Mesela Türkiye'ninki başladan alıdığan nersi Türkiye'ninkinden başlatıldığı nersinden köpte mesela. Bunda olgandan keyin bu pul şu abay degende qarjdan keladi, yoki bo'lmasa bir xatman emişlikdi. Qiziq pul. Bunu ta'minlaydi da. Bo'lmasa alamaydı nemirni. Anan de yana abay deb o'tdim. Hökumet nayil nurg'un hökumet bankalarga deyishar qildik. Bankalardagi ba'zi tuzilmalarni o'zgartirish orqali nurg'unlagan masalan airportni yasadi, bular temir yo'llarni yasadi, tosh yo'lini yasadi. Nurg'un pullar qarjdan kelgan pul bu. Şuna bu pul endi Türkiye'nin iqtisadiga bo'lgan ishonch ozligan chog'da kelganadi-da bu pul. Masalan, banklar Türkiye'nin bankaları qazagan bo'lsa, Yevropalikdan yoki Amerikalikdan bu pulni yana qaytiraman degan chog'da, masalan, bu pulni Türkiye tepib aya qaytiradigan gapda. Dollarning bahosi tushib ketsa, nima? Liraning bahosi. O burun masalan, burun qazni jiqrab qazga bo'lib qoladi-da. Unda olgandan keyin bu pul degan xatmani bu keyingi texnik keçişe başladı. Şuna Türkiye'nin bu da 24% östürüşü interesting. Bu ösünme. Şu kızık bunu toxtatmakçı da Türkiye'nin. Bomuz lira texnik çıktı. Hoş. Bu dollarning o'sib ketishi nima uchun Turkiyada dollar o'sib ketadi deganning javobi shumi yoki bunga yana biroz qaytib qo'yammi? Uzlup ketdi telefon, nima? Nima uchun Turkiyada dollar o'sib lira tushib ketadi degan savolning javobi shumi bunga biroz qaytib qo'yammi? Bunun yana azroq qaytib qo'yay, chunki u Türkiye bilan Xitoyning mandaq bir farqi bor. Türkiye'de nima qiladi? Hatta pulni tejmaydi. Mesela tejash nisbati bak to'van. İngilizce savings deydi, bankaga qo'yilgan pulni. Mesela Xitoyda her yili topgan pulninki 46% bankaga qo'yiladi pulninki. Xitoy mush o'zining pulini ishlatib turib, temir yo'l yasaydi, tosh yo'l yasaydi, port yasaydi. Mablag' soladi o'zining davlatidan ichiga. Shu pullarda sirtqi perevod krizisi bo'lmaydi. Sirtni qazon bo'lgan. Türkiye'deki şu hozir 46% deb o'tgan Xitoydagi ash nisbat Türkiye'de 25%. Türkiye'de pul tejmaydigan millat. Bu Türkiye'liklar emas endi. Latin Amerikalikmi shunda, Yevropalikmi shunda. Ham bu pulni jiq tejmagandan keyin bu pulni Xitoyga o'xshash mablag' solamiz desa, o'zining davlatiga, bu pul sirtdan kirish kerak endi. Shuni qazilib bankalar qaz oladi, bankalardan qaz oladi, u bankalardagi shirkatlarga beradi, bu mablag' solib shu
öymülükni şuda salıdı, taş yolunu şuda salıdı. Bunda olgandan bu qaz pulu, mesela sırtның pulu bilan ilingan qaz yaman jiqlab ketdi Türkiye'de. Mesela hazır Türkiye'de umumiy sırtның qazi mesela 453 milyar çıktı. Türkiye'nin Merkezi Bankası'daki özünün saklap koygan pulu ara 100 milyar. Mesela Türkiye'nin özünün Merkezi Bankası'ndan köygen malumat bu. Mesela Türkiye'nin bir yıl içinde төлemiz olmaydigan pulu 180 milyar qaz, algan qazi. Endi buningki 50 milyardni qo'shsak, nimedeki, sodadagi qiz raqamda 200 milyard pulni bir yil ichida qaytarish kerak. Türkiye. Buni endi qaytaranmaydi degan his qilgan chaqda bu abaysiz deb o'tdingiz, qiziq pul degan. U qechishga boshlaydi u. Xuddi bu nimaga o'xshaydi deganda, yana bir masalasi, Turkiyaning o'zidan bor, bu Xitoyga o'xshash chet el pulni kontrol qilolmaydi Turkiya. Mesela lirası bağla, bu lira çıkıp gitadigan bo'ldi endi de berib bankadan dollar edip dollar saklaydı da bu. Nurg'un Şuna mesela Erdoğan'dan çıkıp nima olgan yasqon asıl dollar olsa, euro olsa, altın bas setip lira aylanlar degeni şu. Haqlar özünün qo'ldagi lirani setip dollar olgan bo'lg'achqa, xuddi uy malmulkka o'xshaydi. Bu mesela uy tushib ketib bardi desek, uyimizning o'sh qo'yimiz bor, setib o'tamiz endi uni. Çeşitli lira düşüdü degan chaqda qo'lda lira bor odamning hammasi berib, tushmaydigan pulni mesela Amerika dollarini ilishga boshlaydi. Bunda olganda Amerika dollari texim o'sidi, lira texim tushadi. Endi agar bu davomlashsa dollar yana davomli o'rlab boradi Turkiyada degan gap chiqamdi bundan. Bu shekil. Bu amdiliki iqtisod ta'minlash tamponlashdi shu oxirga kelgan chog'da. Masalan, 75-oyda Amerikada bir xalqaro moliya tadqiqot markazida bir markaz bor. Shundan bir maqola e'lon qilgan bular, tadqiqot natijasini. Onda Türkiye Türkiye'nin pulu 3 tane çıktı. 1 dolarga 3 lira, 3.15 lira tegişli vaqtida. Türkiye'nin pulu hazır qimmat deylik, o'zininki iqtisodiy ahvoli qaragancha 5'te 5 bo'lsa to'g'riladi deb e'lon qilganda bu. Hamda hozir masalan o'tgan hafta 6'da 3 ga yaqin hamda. Hamda bunda ojizlashgan bo'lgan ekan bir necha masala bo'ladi bu yerda. Birisi sodadagi qizil raqam yo'qaydi. Astasın. Mesela chet eldan, mesela Xitoydan jiq malni import qilgan bo'lsa, adam mal o'sib ketgan bo'lgan, jiqdan import qilinmaydi. Eksport qilgan mal a'zolligandagi ko'proq eksport qiladi, shu orqali qizil raqam yo'qab, davlatning iqtisod tangshiladi. Yani bunun dollarning o'sib ketish Turkiyaga foydasi bor degan gap chiqdi bundan hamda. Bunun butunlay ziyni yo'q hamda. Ziyinning qisqa muddat ichida ziyonli ham, chunki nurg'ulg'an shirkatlarni o'rgatadi bu. Chunki shirkatlardan masalan dollar qarz olgan bo'lsa, bunun chapadigan pul lira, uniki to'laydigan pul dollar. Dollarning bahasında biraz o'sib ketgan bo'lgandan keyin qaytaranmaydi nurg'un shirkatlar vayron bo'ladi. Masalan, biz xabarda ko'rdik, Turkiyadagi nurg'ulg'an uylar masalan, setilmay qolgan uylar bor. Masalan, hukumatmi ba'zi proyektlarni to'xtatamiz dedi. Bu qisqa muddat ichida Turkiyaga nima keldi deb ko'ngilsiz hayotni keldi-da. Ammo uzun mezgilda Turkiyaningki başta deb o'tgandek iqtisodning ashta o'zini o'zi sozlaydigan bir mexanizm bor-da. O'sha yerda shu bo'ladi. Hamda bu normal bo'lmagan bir sharoit bo'lgan bo'lg'achqa burun shuni normallashtiryapti-da, hamda qonuniyatchi. To'g'ri. Yani şunun için bu krizden ötep ketiliş için Xitoy bilan, Rus bilan va yoki shunga o'xshagan davlatlar bilan jiddiy yaqinlashish shu krizdan o'tilishni ko'rsatdi ekanda unda bo'lganda. Endi Xitoy bu bir cho'ng iqtisod albatta o'tdik. Endi bularningki ulardan munosabat qilg'isi bor. Ammo Xitoy bilan bo'lgan shu tijorat buningki intayin tamponsiz tijorat. Masalan, men bir sana depray 2017-yil ben bu sanni Turkiyaning nimasini oldim, shu Nimesini ko'rgan Turkiyaning tashqi ishlar ministrligining veb-saytida. Mesela 2017-yildagi nimada Turkiyaning Xitoydan olgan setib olgan mahsulotlari 25 milyard dollar. Turkiya ular faqat 2 milyard dollar qimmatli narsani sotgan. Turkiyaning yerim butun dunyo bilan bo'lgan sodadagi qizil raqamning yerimi Xitoydan keladi.
Emniyette Türkiye, Xitay, Amerika qanchalik ziyon keltirayotgan bo'lsa, Turkiyaga shunchalik ziyon. Turkiyaga zavodlarni o'rgatadi. Emniyette Türkiye'den mesela Türkiye'nin gezdirici karşısa deydiğen cıkkip yok Amerika Türkiye'ninki. Mesela Xitay'dan seyahat çekilimizdeydi. Yagımız Türkiye bizge pul berip durdu Xitay'a yol yasayımızdaydı. Onda kılıp terakki kıldığı olmaydı bir devletin animesini. Tabi kısık vakit içinde mesela milyon ticaret nimesi kalsın seyahatçi. Azrak pul hep geldi. Hem de Türkiye'ye en mühim devlet yanında Amerika ile Avrupa. Çünkü bunlar teknik hep geldi Türkiye'ye. Türkiye'nin uzun mezgillik terakki kılışı bunun faydası var. Hem buna arkada kandak siyasi gelişmeler biz okumayımız. Hem derbi cihatten biz onu bilmegendikin. Ama iqtisadi jihatga bu ikkisiki tamponsizlik Amerika bilan Xitoy bilan bo'lgan tamponsizlik meyri. Meni hayron qoldirganim Turkiyaning Brexit'da bu to'g'riliq jiqna yozig'ini ko'rmadim. Amerikada kunda chiqadi. Xitoy bilan Amerika orasidagi tamponsizlikning yo'qotish kerakligini. Lekin Xitoy Turkiyaning gazetida yo'q bu narsa. Masalan, abay silishtirib o'tsak, Xitoyning Amerikaga sotadigan narsa Amerikaning Xitoyga sotadiganidan 3 yasicha. Ama Türkiye'ye gelsek, Türkiye'nin Xitay'a satılan narsa Türkiye'nin 10 neçesi çıktı. Bu şunda aletli mi? Türkiye hem de bunu ahir kandaylık manı biz okumayımız hem de özleri kandaylık manı biz tehi onun da bir dözünü kömedik. Şu kılıvatkan gapları şu seyahat çekilimiz bizdeki yollarımızın yasap deydi. Onda arkalık bir devletin ki sol tamponluğunu emelge şoğlu bulmaydı. Yani sayahatçının kilişiyle o devlet iqtisadi mesele pek hal olup ketmeydi desler. O bir çeklikte onun seyahatçının kilişi. Kançılık kilidi mesela. Ağzırgıcı mesela uzun buldu artık 500 milyon ekilimiz dedi. Emniyet iqtisadının Türkiye yanıla teknik ahiretiye geçiyordu. Bu teknikini Xitay bilen Türkiye'nin iqtisadi kurulması okşaş. Bula yukarı teknikini Avrupa'dan, Amerika'dan, Japonya'dan ekirip özünü terakki kıldırdı. Bir-biriga bermeydi bunu. Mesela Amerika, Türkiye bilen Orta Şark'taki, Afrika'daki, Avrupa'daki pazarını Türkiye'den talaşmaydı. Çünkü bularını işler çıkardığı meseleler okşamaydığı meseleler. Mesela Türkiye tekstil, tokumculuk buyumlarını mesela küçük maşinlerini işlep çıkardı. Türkiye, Avrupa satıdı da bunu. Amerika olsa aeroplan işlep çıkardı, sürekli kompüterini işlep çıkardı. Okşamaydı bularının kurulması. Ama Xitay bilen dünyanın her yerinde Türkiye'nin rekabeti var. Kurulması okşaş. Mesela Amerika'nın ulan satıdığın melinden Türkiye'nin ulan satıdığın meli okşamaydı. Bunlar rekabeti yok asasen. Lekin Xitay'dan hem yerde rekabet var. Bu şundak vaxtıda hem de bu ikisi Türkiye'nin Xitay'dan aldığın paydası köp emas bunu. Çünkü iqtisadi kurulum okşaş devletler arasındaki payda köp olmaydı bir-biriga. Doğru. İkincisi Amerika bilen Avrupa'nın bazarına kirişini xalaydı. Okşaş mahsulatlı olan mesela. Şuna mesela eğer Türkiye'ye Xitay özlerinin zavodları diyor ki özlerinden ağırlık tekniklerini işletip atkan yötkigen bolsa Türkiye'ye faydası var. Bunu kömürlük biz hiç kadar gezdirdi. Şu digeni şu yolu yasaydı. Xitay 30 yılına yolu yasadı, yolu yasak kusta bol hazır. Şu eğer Türkiye'nin tümrüğünü yasap vermek. Türkiye özüm yasaydı onu. Hem de o bir devletten bir turist hem de bir nimen ekili bir seyahatçinin. Devletin Xitay'ın terakki kıldığı olamaydı. Uzatmadı. Bu bir kardeşimiz iqtisadi inflasyon deganni tushuntirib qo'ysa deb iqtisodlik inflasyon deganni tushuntirib qo'ysa deb xat yozibdi. Inflation bolbasin o'rlab ketishi hamda. Yana bir narsa bayqab demabdim, rahmat Masolovga. Yaxshi oldu bu qo'shib qo'yilgan muhim bir nuqta. Hem dolar nemish o'sib ketdi, Türk'ün lirasi tushib ketdi deganda yana birisi bu ikki davlatdagi inflation, shu bolbasin o'rlab ketishiningki nisbiy farqining ko'p cho'ng bo'lganligida. Turkiya, Amerikada masalan 1 yillik inflation, 1 yillik bolbasin o'sish 2%. Türkiye'de o'tgan aydan qilgan 17%. 8% bo'ladi. Bunda demek bu pulning pahalılığında bu Türkiye'nin özününki, lirasınınki kıymetinin tekrar düşüyotganligi. Bu mesela köp pul yaratılgan bo'lgandan keyin bankning sistemida. Bu pulninki alıngan mahsulot az bo'lgandan keyin pulning bahsi o'rlab ketadi. Pulning bahsi o'rlab ketdi. Pulning bahsi tushdi, ama mahsulotning bahsi o'rlaydi. Bu inflation deganmiz endi. Inflasyon deb Türklerin inflasyon derken
Şu qaysi davlatda inflation yuqori bo'lsa, malning baxtsiz o'rlasa, shu davlatning puli Amerikaga nisbatan jiq tushadi. Yani bir sebebi şu an Türkiye'nin pulunun çıkışının sebebi mesela burun mu AK Parti'ye çıkıştım burun Türkiye'de inflation pek yukarıdı. Böyle çıkan dekin düşürümüzde de mesela 7-8% 9% düşerdi. Yani hazır 13%. Bu hem de pulunki sistemde, iktisadi sistemde pulunki narktiz barlık gelişinin mesladı da bu. Şu Amerika şu pulunu enflasyonu kontrol kılımızda ösümünü östürdü. Ösümünü östürgen çağda enflasyonunu düşürdü. Şu Türkiye'ye belgen nimisi mi? Başkalarınınki nimisi meslahati. Ösümünü östü. Onda oğandaki pulununki sisteme kiriş sürtü aslaydı. Onda oğandaki enflasyon düşürdü. Yani bu abayı iki xil təbir bədik. Birisi bir mezgillik qiyinchilik dedik. Türkiye'nin iqtisodinin uçuşu ve dolarının uçuşu, liranın uçup ketişi ve keyingi zamanda bir devlet qızıl raqamının tügüşü ve devlet maliyesinin tazlanışı deb təbir bədik. Bu qanchalik sürəsinince, bu qanchalik davam qıla? Bir liranın uçuşu. 6 ay, 1 yıl, 2 yıl davamlaşı mümkün. Mesela 2 yıl olsa pek uzun болып ketedi. Mesela Türkiye'de özü yaşayanların bildi bunu. 2001 yıldaki uzun davamlaşmadı. 2001 yıldaki krizis. Mesela Amerika'da mı onda krizis davamlı болып durdu. Mesela 2011 yılı Amerika'da krizis bolğan 6 ay davamlaş əsliga qaytdı. 2008'deki krizis 1 yıldaki davamlaştı ama yana əsliga qaytdı adına güçlük. Bu Türkiye'nin uzak mezgillik nimesi pek yaxşı iqtisadınınki kelgüsüde. Çünkü yerde yaş devlet Avrupa üstünden çık yaş devletinin noposununki kurulması. Azan devlet olgandaki Avrupa'daki Amerika'daki zavodlar üyegi berip mesela şahit kurdu. Türkiye'nin onun üstündeki ornun pek yaxşı da. Mesela dünyadaki neçe çoğun bazar mesela Avrupa bazarı deyimiz, Avro-Asya bazarı bu Rusya ve Orta Asya'nın ölçü gelgan. Anandayken bu nim bilen, Orta Şarkı bilen nime bazarı mesela Şimal Avrupa'daki bazar, Şimal Afrika'daki bazar. Bu bazarın otturda bulan ornu bek yaxşı. Adam küçü sistemi sunu baştan seçtiğin çok yaxşı sistem. Halk tirişken, bunda olgandayken uzak mezgilde bu icraat mezgilini közge alsak bu devlet terhih kılıp manga demez bundan ikinci tekimi. Ama kısa mezgil içinde hem de bu kıyınçılık buluşu mümkün hem de. Çünkü hazırdan tartıp başını vadadı. Mesela hükümet mi dedi. Mesela Erdoğan özü mü dedi. Bu bizden mesle kurulmadı mesle bağlıkını bizi bölümez. Bunu el kılışı tirişi vatımızda. Şu köp şu karizmanın payda oluşu şu meselenin bir kısmıdır. O nim degan gap qurilmadi masliba degan. Kurulmadı mesleği diyen gibi mesela bazı neslerge dikkat kılmayı mesela köp sırtlı köp kazı alanda mesela burun bir mesleği alsa burun bankla sırtın kazı alsa mesela dolarda kazı alsa o şu dolarga qanchalik pul topalaydi şu yerda shuni hükümetke nim qilish kerak ekan doklad berish kerak. 2009 yilda emas 2011 yilda buni elib o'tgan buni. Elib o'tgandan keyin bu cheklama yo'qolgan bo'lgandan keyin banklar hamda u adamda bo'lgan bir xil xarakter hamda chunki hech kim ayat krizis kelib deb o'ylamaydi. Unda bo'lgandan keyin ko'plagan qarzni elib azan qarzni beravergandan keyin mablag'ni selavergan. Bu bir misol hamda. Ya ben tushunishlik gap bo'ldi mana. Shu men muxolif partiyalarningki yoki Tayyip Erdoğan'ni qo'llamaydigan, AK Parti'ni qo'llamaydiganlarning ko'proq bazaga soldigan gapi mush ekanda, shuni qaraganda. Shu hamda bu emniyette bu partiyam chiqqandan keyin iqtisod yaxshi yo'llandi hamda. Hamma davlatda bo'ladi bunday krizis, Turkiyada ham emas. Bu bir nimada, bu bir İngilizce cycle deydi. Bir her 7-8 yılda, 10 yılda bir krizis bo'lib, iqtisodiy normalsizliklar tazminlanadi. Şunun belki Türkiye'ye yetip kelgan bo'lishi mumkin bu. Lekin uzoq surmaydi bundan narsa. Sharoitlari. Boshqalar seçtiğin çağda. Yani qaytadan asli kelib, yani taraqqiy qilib mangadi. Mesela Türkiye'de işimiz çataqken o bu deb qarindoshlar yozg'il turibdi. Unda olganda
uzun müddetlik qarasak Türkiye'de bir mesele yok yani iqtisodiy bir kriz. Ya, kelimesi yok. Çünkü ularda nait sağlam bir population, mesela sağlam bir nüfus var mesela. Nüfusun ösüşümü sağlam mesela Avrupa, Şarkı Avrupa'daki nüfus düşüşü yok bu yerde. Ne demek? Anandan keyin Avrupa bilan bo'lgan munosabat yaxshilanadi. Amerika bilan bo'lgan bu munosabatdagi bu surilish bek vaqtlik surilish bu. Anandan keyin masalan atrofidagi urush bo'lgan zamondagi masalan urushlar to'xtasa, bu iqtisodiga nihoyat yaxshi bir yaxshi sharoit yaratildi. Unda bo'lgandan keyin hem Türkiye'nin özünün miniyatkan yolu mu? Mesela köplegen etanlı meblağını ekirip tarafı kıldırış. Fakat siyasi yaxşı bolsalam Türkiye'de çok ümit bağlı devlette. Yaxşı tarafı kıldırgan. Navganda hazır Uygurlar mesela hazır uy qattiq tushayotganligini deyapti Türkiye'de. Yani bir mezgil saqlab uningdan keyin mablag' sohasi bo'ldi ekanda Uyg'urlar bu yerga. Masalan, hozirgi uy tushgan vaqtida uy yosi bo'ldi ekanda bu yerda. To'g'ri shu hozir masalan Amerikadan bo'lgan 2008 nurg'un o'lchib ketdi. O'yning bahsi nurg'unlagan geldiki. Ammo yana bir yildan keyin o'sishga boshladi-da. O vaqtlik masalalardi. Ba'zi odamlar shu vaqtlik, ba'zi shirkatlar yoki bo'lmasa ba'zi shaxsiylar, ba'zi organlar bu vaqtlikqa chidayolmaydi masalan, chunki u o'ziniki jiq qazag'an, buni qaytaramay shuni jiq qiladigan gap. Bu shunday vaqtida masalan, ashadin uy oldigan puli bor bo'lsa, masalan, uy mulk oldigan, bu yaxshi vaqti. Masalan, hozir Amerikadagi eng chong bir bankasi var, Goldman Sachs deydi. Bitken bir yol çıkardı. Hazır Türkiye'nin en yaxşı vakti Türkiye'de mülk setip alındı. Hazır yani muş programımızdan faydalanıp Türkiye'deki Uygurlarga bir işaret bəslə. Uygurların uy setiblanlar demlisin. Ya bunu ben uy setiblanlar diyemeyim. Hem de o yaxşı yerden setip alsa o uy üstüdür Türkiye. Yine bu şu. Sizin bir tədqiqatçı, yəni bu cəhətdə ixtisasşünas doktor, yəni şunun da şu iqtisad fənləri doktorsuzlar. Əlbəttə bunu siz bilirlər, amma siyasi məsələ olmasında ənsirayotqan bolışdırır mümkün. Siyasi məsələ emas. Məsələn, hazır məsələn pulu olsa, məsələn, pulu var adamda. Türkiye'nin yaxşı yerdən düşkən öyünü ilə varsa çoxun faydalı. Çünki bu iqtisad kerigi yaxşılanır bu. Çünki o Türkiye'nin abayla ötkəndək bu dövlətninki nurgul nəsləri nəhayət sağlam. Mesela ösüvatkan nüfus var. Pazarlığı bek yakın. Anandan keyin bularning üniversiteleri yaxshi, maktablarmi. Shunga bu vaqtincha tushgan mol-mulkning bahsi o'sadi axirida. Masalan, bu bir sal chetdan kutib qoldi, lekin Irondek masalan davlat olib qolgan bo'lsa, bu xil uzungacha asli kelmaydi-da, bular chunki mesela Türkiye okşamaydı. Türkiye Amerika'dan bo'lgan sürükleş fakat qisqa vaqtchilik sürükleş. Hem Avropa bilan munosabati yaxshi. Iqtisod o'sadi davlatda. Mesela tabiiy sharoitim yaxshi. Mesela uningki gaz va neft var. Mesela bizning Uyg'urlarning ko'plari mesela u yerda gaz yo'q, neft yo'q deymiz. Ammo Turkiyada nihoyat yaxshi bir iqlimda ular. Mesela shu o'ziningki sanoat bu sanat rəqildiriş pek mühim nəsə həmdir. Ən mühimi həmdir Avropa ilə bək yaxın. Bu Avropa həmdir dünyada burun 3 dünyanın iqtisadını söyrəb mağdığan 3 güç batırdı. Amerika, Avropa, Yaponiya. Hazır bunun Xitay qoşuldu. Xitay mükədə çox güç hazır. Bunun içində Avropaga ən yaxın Türkiye. Avropa ilə bo'lgan savdosi var məsələn, yarım savdoni Avropa bilan qildi, butun savdoni o'zining yerimini. Şuna bularda uzak mezgillik iqtisadida men hiç şüphem yok. Amerikalı mesela iqtisadşünaslarning yazıvatqanda uzak mezgillik çok mo'ngshul ularchi. Qisqa mezgil ichida mesela bu balki 6 ay surishi mumkin, 1 yil surishi mumkin. Hem tushish bo'lishi mumkin ham. Buni biz bilmaymiz hozir. Hem bu hukumatning siyosiy bog'liqchi oxirgi kelguncha. Surishi mumkin deganlari davomli lira tushidi degan gapmi? Yo'q, lira mesela hozir müşahede Lira bunun azrak güçlendirme, lekin bek çok güçlənib ketmeydi Türkiye'nin lirası. Lekin burun mesela oylab baxsaq, 2005 yılda bu lira Amerika dolarlarından tanıtdı. Asasen.
asta chiqib 2ga chiqdi, andan 3ga chiqdi. Endi davomli tushishi mumkin, lekin undan tez tushmaydi-da endi. Masalan, yana bir 5 yil, 10 yildan keyin 8ga chiqishi mumkin. Buni haqli uni masalan 5-6 yildan keyin unda tushsa, hech kim uning cho'ng farq qilib ketmaydi-ku. Endi o'sishi mumkin, lekin hozir tushgan vaqtda masalan 1 oy bo'lsa turaqlashdi. Agar Amerika bilan cho'ng surkilish bo'lmay ham qolsa, men bundan keyin chiqib ketmaydi. Endi Amerika bilan surkilishning bo'lib qolishning liraga ziyonli yerining bir sababi endi. Amerika Turkiyaning cho'ng bir iqtisodiy savdo sherigida. Surkilish bo'lgandan keyin bu Yevropa bilan bo'lgan savdosi nim bo'ladi, ta'sir bo'ladi. Unda olgandan keyin Turkiyaning eksportiga ta'sir bo'ladi. Unda olgandan keyin o'yliq kelgusiga bo'lgan ishonch ozlagandan keyin shu pulni olib qochadigan gap boshqalar. Lirani setib, dollarni olib. Deganim endi lira bilan belgilangan masalan uymi lira bilan belgilangan uyini setib ketadi masalan ketadiganlar. Pay chekin setib ketadiganlar dollarni olib lirani qo'yib. Bunda olgandan keyin dollar o'sadigan gap, lira tushadi. Ammo lekin uzoq mezgilda Turkiyaning iqtisodiy yaxshilanadi. Yani hozir mesela biz bir ayning yog'i yak 15 kundan beri uy bekçip ketyapti. Uy alimiz deyotgan qarindoshlar bilan ko'rishgan zamonda biz bu turklarninki ba'zi iqtisodiy nazariyachilar bor, masalan taxmin qilgan. Bularning gibi qaraganda hatto bu liraning 7-8 ga chiqadiganligi va uy bahosininki mush oldimizdagi birinchi oyga qadar yerimdan yerim bağı tushadiganligi qatorliq mushundaq narsalarni tor dunyosida g'ayri rasmiy so'zlanyapti bu endi. Buning qanday qaraysiz? Belki tushishi mumkin, chunki bu endi boshlandi bu. Buni men jazm qilib deyolmayman, chunki bu bek bir murakkab narsa. Masalan, buni o'sib ketib qolsangiz eslolmaysiz. Yo'q. Masalan, hozir bunday gap bu. Hozir masalan birisi uy yilib, shu uy 3 yildan keyin agar foyda chiqadi desa, men cho'qim foyda chiqadi deya olaman. Lekin 6 oydan keyin ziyon tatbiq qilish ehtimoli bor. Bak tushunish bo'ldimi? 6 oydan keyin ziyon tatbiq qilish olgan bo'lsa, uyni hozir 3 yildan keyin shu 150 ming dollar bo'lishi mumkin endi. Mumkinligi bek kuchli ekan. Ammo 6 oydan keyin 80 ming chiqib qilish mumkin-da. Demak, uzoq mezgilda, demak cho'g'ining uzoq mezgilda bu cho'qim o'rlaydi. Lekin bu bek iqtisodning bek kichik ketdi, buningki texmi inchikilib. Buni ma'lum emas, buni maxsus tadqiq qilayotgan guruh odamlar birim deyolmaydi bunga. To'g'ri. Biz ham bunchalar kirmasak, xalqimizga biroz foydamiz bo'lsin deymiz hozir. Chunki hammalar mushta turadi, masalan, bu programmani hozir ko'p qarindoshlarimiz izlayapti. Masalan, Yevropadan hozir Turkiyadan uy olsak bo'lamdigandi deb jiddiy bir uyg'unish bor hozircha. Masalan, Uyg'urlar diqqat qilyapti. Ham nimami bek reklam, ya'ni bu e'lon yaxshi bo'ladi Turkiyaninki. Turkiyada uy ochib deb. Eng muhimi, agar bir siyosiy masalani deyishga to'g'ri kelsa, hozir Xitoylarmi jiddiy uylar tutdi Turkiyada. Chunki Xitoylar emas, boshqa davlatlardan kelib kelyapti-da. Masalan, Turkiyada eng arzon bo'lgan shu demaningki, masalan, Abay dedim, Goldman Sachs degan cho'ng kompaniya, cho'ng banka Amerikadagi bank bank bu. Shuni Turkiyadan bulik ilish hozir nihoyat yaxshi vaqt deb chiqadi endi xabar. Mush gapning o'zi bir ilmiy masala, ilmiy gapga bu. Sizdan yana ochiq bir javob oldim hozir. Ya'ni ma'lum bir iqtisod shunas bo'lgan yoki ma'lum bir iqtisod bilan munosabatlik markaziy organ chiqargan maqolami bu? İşte ular mesela nurg'unlagan odamlarga işte maslahat berdi ular. Bu odamlarga shularning chiqargan shu tadqiqot natijasida hozir Turkiyadan bulik olsa eng yaxshi vaqt deganni chiqardi bu. Uning Turkiya hukumati bilan aloqasi yo'q. Ya ular pullar nim qildi, o siyosatga aralashgan odam emas ular. Ular uchun pul emidi muhim. Biz bu yerda ochiq biroz nim qilsak bo'ldi ekan. Masalan, siz deyotgan taxminlarga ishonch qilsa bo'ldi ekan. Masalan, buni u chunki bu pul bizning Uyg'urlar ko'p narsani siyosatga bog'laymiz. Chunki biz ashtayadan kelgan, siyosatning qurboni bo'lgan ekan. Shunday. Ammo g'arb dunyosida
asasen pulga qaraydi bular. Agar Turkiyani yaxshi ko'rmasimi siyosiy jihatdan, agar Turkiyada pul topilgan sharoit bo'lsa, Yaxshi ilib berib oladi uni, aşağı yurib savdo qiladi. Shunga ularning deganda bu siyosat bilan munosabati yo'q uning. Chunki ularda masalan Turkiyaning kelgusidagi uzoq mazgilli iqtisodiga ishonchisi bor, men degandek. Aşındaq materiallarını şu şirket çıqıramdı mesela Türkiye'nin kelgüsü 10 yıldaki iqtisadi ahvallarını ochiq e'lon qilib turamdı. Qiladi. Masalan, bu birli şirketler emas, boshqa banklar, cho'ng banklarni chiqirib. Misrda Turkiyada masalan iqtisod kelgusi o'sadi degan qarashlar bor buning. Lekin abay degandek texnik tushishi mumkin Turkiyada. Ammo hozir asa birisi yani ish kuchli ekan ziyon tortmaydi. Buni jazib bo'ldi. Lekin endi bu ish kuchaydi ekan qanday bo'ldi, uni hech kim demaydi. İş kuchaydan keyin balki yana azroq tushishi mumkin masalan. Tushishi mumkin. Hozir 50 ming dollarga olgan uy ish kuchaydan keyin 40 ming uchib qilishi mumkin. Ammo kelgusida u 100 mingga chiqishi mumkin degan gap. Chiqishi mumkin. Shu u qisqa muddatlik narsani iqtisoddan uni masalan 1-2 oyliknikini uni aldanalar ko'rash ko'ngil bo'lmaydi-ku. Chunki u nurg'un omillar, o'zgarishchan omillar bog'liq emasmi? Lekin uzoq mazgilli ko'ngil bo'ldi. Chunki uning boshqa uzoq mazgillik narsa o'zgarmaydi-da narsa. Bunda olganda hozir mishadim biz xalqim qarindoshlarımızga Yevropa, Amerikadagi va boshqa qarindoshlarga biroz saqlab turish maslahatini beralamdiq yoki hozir uy olaman deganlarga. Hozir masalan naq maydonda birisi sizga hozir uy olsam bo'lamdi deganga siz 2 oydan keyin e'lon demsiz yo hozir elavering demsiz. Bu bizning manfaatimizga munosabatlik, ya'ni agar mani menda ham, agar mening jiq pulim bo'lgan bo'lsa hozir ma'lum berib oladiman. Hozirning o'zida. Nima 2 oydan keyin saqlamaymiz masalan, taxmiy yaxshi bo'lmamdi. 2 oydan keyin bo'ladi hamda 2 oydan keyin nim qismi hamda 2 oydan keyin bo'ladi ekan hamda hozir lekin jiq o'zgarish bo'lmasligi mumkin-ku. Bek jiq farq qilmaydi sizlar. Hozir tushadigan tushib bo'ldi ham. Bek jiq tushishning nimasi masalan burun 50% tushgan bo'lsa, yana 5-6%, 10% tushishi mumkin ham. Yana 50% tushib ketishini atayinda. Yaxshi o uyimlik degan o rayonga bog'liq emasmi? Yaxshi rayon bo'lsa masalan. Masalan, hozir berib oladim degani, masalan, hozir nurg'ul odam berib oladi, yaxshi rayondagi yaxshi uylar masalan tugishi mumkin-da emas. Bu men bu tadqiq qilgan nima emas ham bu. O'zimning shaxsiy qarashim. Yo'q, endi albatta bu jihatda bundaq ko'chlab kirmasligim kerak, ammo hozirgi qiziq nuqta bo'ladi-da. Masalan, bugunmi bir qarindishimiz telefon qilibdi, uy qattiq herhalde tushyapti degandek gaplarni jiq deyilyapti-da. Buning hamda masalan bu Uyg'ur xalqiga muhojirlarimizga bir foydamiz bo'lsin deydigan bo'lsak, bu masalada kichikgina bir sham yo'riqini yo'ritib beralsak, cho'ng masala deb men biroz ichkirlab kirib qo'ydim, ammo yaxshi javob oldim. Ya'ni sizlar ilmiy narsalarni o'tirib qo'yapsizlar. Masalan, shirkatning ismini yana bir takrorlab bersizlar, nima e'lon qilgan. Adam bildi Goldman Sachs deydi, Amerikadagi eng cho'ng mablag' soladigan shirkat. Hukumat nima? Bankan. Bular yana jiq nimalarni jamiyat e'lon qiladi yani. Shunami? Bularning o'xshamaydigan e'lon qiladigan narsa bor. Masalan, eng puljiq o'ziga nim qiladigan xaridorlar bor ularningki. Ularga ayrim beradigan bor. Ammo sirtqi e'lon qiladiganimi o'zininki qarashi, chunki u xato gap qilib qo'ysa, haq ishonmaydiki, uningga hech kim pul bermaydi-da. Ular savdo qilmaydi. Shundan buning deganda masalan shu Goldman Sachs meni degan Merrill Lynch bor. Anan degan bir nechta shu ashlarga yozganini men o'qidim o'zim. Turkiyadan normallik setib oldigan, zavod setib oldigan eng yaxshi vaqt hozir debchi. Chunki bular masalan berib 100 ming dollarlik uy olmaydi, bular milliard dollar elib ko'tarib berib, ya zavod oladi, boshqa setib oladi. Hozir ilovatam shu shirkatlar bilammi shuni? Бағалы ham hozir beryapti. Masalan, ba'zi qechiyotgandim bor. O'xshamaydi-da endi masalan. O shirkatninki avvalo qarab oladigan gapda, masalan, ba'zi odamlar bu shirkatning avvali hozir vaqtincha menda bo'lgan bilan kelgusi yaxshi bo'lsa berib setib oladi uni. Shu uyimi yaxshi masalan, uyning o'rnimi, agar uyning o'rni yaxshi bo'lsa,
Yani 10 yıldan keyin belki yaxshi olmasligi mumkin. Ammo yaxshi yerlik uy tushgan bo'lsa, bu çok berish kerak da. Allah razı olsun ait yaxşı bana nispeten pek yaxşı söhbet buladı değil mi? Çünkü Şarkı Türkistanlık muhacir kıyırındaşlar iqtisadi jihatdan her taraftan qiyinchilik bo'lganligimiz uchun bunday suhbatlar ham kelib pek az bo'ladi programmalarımızda. Hatta bazı qarindoshlarimiz dedi bu kampning gibini qilmaysizlar, iqtisodiy programma qilay deyapsizlar deganlar bo'ldi. Endi abaysizlar deylar bu bir qancha 4 tane shart bir davlatning kuchlanishi uchun 4 shartninki iqtisodiy shartning ichidagi odam kuchi degan narsani deylar masalan. Endi bizdimi bizning davoda iqtisodiy kuchimiz 0% demeyle işte qilib bek töven hamda asosan shu bedel pul tashkilotlar bedel pul bilan meng'aqliq yoki iona bilan meng'aqliq hech bir yerda bir iqtisodiy manbimiz yo'q. Bir kambag'al yana biz uchun asli chet eldagi Uyg'urlar ma'lum bir qism boylarni hisob qilmasak kambag'almiz endi. Uning uchun mana mushtaq programmalarni davomli qilib chiqib xalqimizga kichikkina birsimiz iqtisodiy jihatdan qutulsakmı muşning o'zi bir foyda biz uchun. Shuning uchun bu programmani elib beryapmiz. Xo'sh. Abayqi buni qaytib qo'yadigan gaplari bormi? Boshqa savol bir ketib aşağımış gap to'g'ri keldi. Har qanday bir millat masalan biz Xitoyning kommunistlarini asa 49-da besib oldi. Biz ondan burun masalan Manjular besib olgan. Aşı jarayonning hammasida masalan Uyg'urlarda bir iqtisodiy jihatni yo'qotish yo'lida har bir mezgilde masalan Manjul olamdı, onun ilgili kelgan Xitoyli olamdı, davamlı Uyg'urlarning iqtisodiy jihatdan arıvdidim. Bulup oldu masalan Xitoyning şu her on masalan şu en ahir qitim lager meselesida nurg'un Uyg'urlardan milyard mablag' tatib oldi. Çünkü bu biladi bu, çünkü bu neçe yıl devlet qurgan xalq Xitoy degan. Agar bir millatda iqtisodiy kuch bo'lmasa, bu millat davamlı mahkumada yaşaydı. Türkiye mi böyle düşünüyor? Türkiye mi? Mesela dikkat kısak, bizim kerindişimiz. Ama bizning kerindişim de özünün iqtisadi menfaatini ko'rmaydi. Her vaqt qo'dag'liq. Çünkü bu imperiya qurgan davlat bo'lgandan millat bo'lgandan keyin iqtisodiy kuchning nihoyat muhimligini biladi bular. Shunga o'zining qarindoshlarini izlayapsizmi, ko'z yumish orqali iqtisodiy menfaatga erishishni xohlaydi bu. Buni biz Uyg'urlar o'zimizga nima qilishimiz kerak? Masalan biz kichik millat emas, masalan biz o'xshamagan sonlarni beramiz endi 20 million desekmi. Bizning kichik millatlar bor dunyoda sarson bo'lib ketgan. Ammo ularni oxir bir narsani yakunlagan iqtisodiy gavda to'plasak o'zimizga, o'zimiz boshqalarning orasida hurmatga erishimiz va o'zimizni qo'llab qola olamiz. Masalan, dunyoning nariga bormasin, iqtisodiy kuch to'playdi, bilim oladi. Ve bu gavda orqali o'zini qo'llab turadi, o'zini va o'zining burun qutub yashashini halolni qo'llab turadi. Hem Uyg'urlarimiz shundan g'alati kelish kerak endi. Iqtisodiy gavda nihoyat muhim. Endi 80-yildan tortib Uyg'urlar xili beyg'andan necha qitim oldi Xitoylar har xil usulda Uyg'urlarning naslini tortib oldi. Eng oxir tortib olmaganlarning hammani bu qitim tortib oldi-da, mana shu lager. Yani Uyg'urni yap-yalang'och qo'yib qo'ydi. Yani qo'yiversinmi Uyg'urlarni? Yani 20-30 yilgacha o'zi asli iqtisodiy kuch bo'lmagan millat bir-birini yo'qotadi-da oxirgi. Masalan, shu lager masalasida men o'zim jiq ko'rmadim, bilgan bo'lgandan keyin u yerdan. Ammo shu Uyg'urni aşağıda solayotgan jiqlarning yana Uyg'ur shu yerdagilar. Shu qarovullar masalan biz uni zo'rlanib qiladi, ammo bu masalan yana bir narsani deb o'tibdi, iqtisodning muhimligini bir millat uchun. Amerika qit'asi bayqalgandan keyin Amerikalar shunday yozadi. Amerika qit'asi bayqalgandan keyin milyonlagan Yevropalıkka gurur berdi deydi çünkü. Mesela Avrupa'da mesela yer az olgandan keyin o üstüge chiqib olganlar davomli ustida, asti qapqagalada hech qanday kambag'al yashaydi bularda. Kambag'alda gurur yo'q degan gap yo'q, gurur bor kambag'aldimi? Ammo bir odam boy bo'lgancha boshqalar oson ezilmaydi. Dunyoning hamma yeriga qarab baqsak shu. Kambag'al davlat davomli holda boshqalarni ostida turadi. Boy tuğalının hammasi davomli xalqim g'ururliq turadi. Hech qachon boshqa gelmeydi. Mesela Amerika'nın paydo bo'lishi, shu men qayta esim keladi, shu o'qiganlarim. Amerika'nın paydo bo'lishi, Amerika qit'asining bayqalishi va Amerika'ningki mush ichilishi nurg'unlagan Yevropaliklarga g'urur paydo qildi dedik.
Yolbalı köçüp geldi. Dünyadaki en küçük ülke aylandı. Mesela İkinci Dünya Uruşu'ndan tartıp hazırgacha en küçük ülke. Birisi Amerika'nın besip ödüşüne hiyalığımı keltirmedi. Çünkü bu nayet küçülük bay hem. Bay olgan ki kısa teknik çıkıldı onun da. Şuna Uygurlardım var mesela özünün baylığını qoğdaş. Mesela Xitaydan şərq kelgende keçiş mesela iş bandı mesela asaq müşü Yahudilar. Şey 2000 yıllar sarsan bolgan millet. Ama her bir yerge barganda o milletni yoqtumuz degan şərq kelgan ama qaçıdı bular. Baylıqlarını eliblan. Şuna da dünyadan küçük alıp turibdi. Bu misal bir mesela. Şunu Uygurlarda iqtisadi güç toplaş pek mühim. Çünkü bu fakat bir ayrılama emas, bütün gevdini saklap işte bu pek mühim amildir bu. Bu bulmaganda davamlılık başkaları tayinimiz. Başkaları tayanıgan degen başkalar her xil usullarla bizni özününki menfaati için hizmet kıldırırdı. Türkiye'de üyelişten başka meblağ silişki layık nimeler var mı? Onundan bir yoki bu bizga munosabatsiz mi? Bu Türkiye'nin ben ne lakıyor bu meblağını Siz Türkiye'den kaçkansır ben Türkiye'ye söyleyip kirotmuşsun. Ya Türkiye'nin bizden qarindosh devletimiz hem de o yaxshi bizden hem de öyle ki bu Türkiye'nin ben maxsus onunki meblağsız tadqiq qilmayman ki ben bir insan hata qilib berdi. Ya mesela hazır üyeliş meselesinde bazen göz qarashlarını oturup koygan bulla. Nayet güzel sohbet bulatıdı. Ondan keyin aslında bu sualının keyni aşım bu Şarkı Türkistan mücadelesi de yani Xitay zulmü karşı mücadeledeki iqtisadi menbeni peyda kılışıqı berip takılıdı. Onun için Avrupa'daki Uygurların bir yer meblağ sanmatıdı bence. Şahsi meblağ silatıdı mesela. Türkiye'den üyeliş ya anca munca ticaret kılış degendek. Amerika'dakiler mi şundak? Ama bununla bilen bulmaydı bu iş. Biz iqtisat dep ayağı yana kolumuzun ağzımızı silip özümüzün barmağını özümüz şümüp ketiverip kalımız. Bir narsa xalq ko'z kerak bo'lib qolsa manba tepish lazım ki bu manba albatta shu muhacir devletlarda bo'ladi. Yani Türkiye bizga nisbatan bir yaqin bir devlet hem ikkinchi vatanimiz desek mi bo'ladi. Mesela Avrupaga chiqib yashayotganlarning ikkinchi vatani shu yer bo'ladi degandek. Ama Avrupa Amerikaga iqtisodiy jihatdan nim qilish shaxsan men bek jiq bir narsa ko'rmadim. Avrupa Amerikada bir bayolab ciddi pul tapgan veya ki meblağ silip zavod karxana qurganlarni men jiq bilmayman. Ama Türkiye'de biraz bağımdı. Mesela Türkiye şunun için soravatım. Bunu degende eğer uzak mezgilini alsak yani en köp pul tapkalı bulduğu yer Amerika'da ya. Çünkü mesela Amerika'da iki kolunu sepkilip müşahede milyarlar olup ketken Hindistanlıklar var, başka milletler var, Ruslar var. Çünkü bu ahir kelgen çağı degende gelip fakat bir üyesilip çok bay olunmaydı. Ben neceden bay olunmadı. Ahir kelgen çağı diyenden şu teknik o. Mesela Amerika'daki mesela şu küçük en ahirdeki Amerika'daki dünyanın ahirdeki iktisadının motoru teknik oldu da. Şunu kim egellese şu üstüge çıkırgan gep ahir. Şu Xitay'ın şu teknikini egelleyip Amerika'dan oğurlavadı da Amerika'dan. Şu Amerika oğurlatını koymayın ben de ikisinin arasındaki iqtilaf başlandı gep çıkmadı. Bunlar da Amerika'daki Uygurlar neme için bu fırsattan faydalanmadı? Terişivatıdan da bizde başka milletke okşamaydigan narsa var. Biz mesela kurup koy kelimiz bir yerge. Birinci avlatı köp narsa bulmaydı. Çünkü her qanday narsanın kimi yığılış bir siz abayda ötüp mesela her 10 yılda Uygur'dan bir pullarını tatip ediş Xitay'nınki. Bunda olgandan Uygur'da bir baylıqdan yığılışını şekillendiriyor. Mesela Amerika'da 200 yıl oldu. Hiç qanday bir hücum kirgeni yok. Şonu bular to'xtamay baylık yığılıp mağdı. Biz tatip olmaydı bunun için oldu. Bunda olgandan o bir jarayan kerek onun da. Mesela kilitli bay oğlanmaydı. Hadi gel. Abay degan geptek mesela hem de o qandaq Uygurlarning ki hareketinden qandaq iqtisadi gevsini şekillendirimiz degende ben buna birim diyemeyim çünkü o bunu tadqiq qilayotganlar, mesela onu o'ylanayotganlar ko'p, hemmizning o'ylashimiz kerak.
Ama lekin her bir Uygur özünü Uygur dep qaragan, Uygurga muhabbeti ba halkıga ve milletine. Her bir Uygur eğer bay olsa, şu bir Uygur'un gevdisi olgan ki Uygur'unki küçüküşünü dendi. Elbette. Eğer her bir Uygur bilimlik olsa, şu bir Uygur'un köpeyişi Uygur'un küçüğünü küçüğüydükten gep. Hmm. Şuna hem dedik mesela Amerika'ya kelip bir Uygur kelip zavod kuranmaydı bir yer çünkü onda fırsatla aldı burun yok olan mesela. Ama bir yerde yaxşı mesela bir neçe yıl okuş arkalıp yaxşı texniklerini mesela Uygurlar akıllı millet yaxşı texniklerini egellep mesela texniklik karxanalarını kurgulu buludu. Mesela müş Google'un kurganlarını ne bileyim Çin kelgen, Avrupa'dan kelgen dedi mesela Rusya'dan kelgen. Mesela şu San Francisco'daki İngiliz Silicon Valley'de şu kompüterin en çok teknikisini zavodda köpçük değil mi? Karxanalar köpçük kılgayı. Aşağıdaki adamların 20 çet elden kelgen değil mi? Bular ait nurgun Uygurlardan var mı Amerika'da milyoner bop bay olup kalganlar? Yeme onu yapamaptım hem de o doğrulukta statistika yok. Tamam. Hoş, undaqda qarindishimiz bir qanchasi sual yezibdi bu yerda. Yana abayq mening sualimga o'xshagan bir masalani o'tirib qo'yibdi. Chet ellik Uyg'urlar qanday qilib iqtisodiy sistem qurib chiqa olamiz? Masalan, mush 4-5 yil ichida Turkiyada tijoratga o'sib kirib, ma'lum o'rin egalladik va Turkiyada hamma sohada Uyg'urlar ancha-muncha bor debdi. Ya'ni bu iqtisodiy sistem masalasi bununla to'xtalamla bor to'g'risida. Ya bunu ben bu mesela Ömer Kanat Efendi kirgen bolsa belki bu yaxşılap cevap bereleydik bununla. Benim deginim hem de Türkiye kelgen çağda mı mesela Türkiye kelgen Uygurlarının tarihini ben taz okumayım ama lekin başka Türkiye başka yerden küçük kelgen mesela Balkanlık deyimiz, Tatarlar deyimiz, ular işte oğanda Uygurlarının ki küçük acizrak hem de. Çünkü ular baylıklı kötürek kelgen. Kelgendikin üyer zavodlarını kuralaydı, nurgulluğun şirketlerine egildirişler. Onda oğandaki ularınki hükümet bir kanun çıkarandı ya ki bulmasa bir hükümet kandak siyaset çıkırdı, ularını hürmetleydi değil mi? Uygurlar kelse köplerimiz bizge okşaş, hemdemimiz okşaş, nurgun nersen taşıyıp geçip geldi. Onda var ki onun bir mezgil vakit gidelim bunun. Eğer Uygurlar bugünkü günde Türkiye'nin bütün iqtisadi gavdisinin mühim yerlere kirip orlaşkan bolsa, hükümetin mühim yerlere kirip orlaşkan bolsa, ularning siyasatının başçı olan bo'ladi. Hozirgidek Uyg'urlarni ilaqi faqat qarindoshim emas, azroq bo'lsin sana bir yaxshilik qilib qo'yay emas, cho'qim uningga yaxshilik qilishga majbur bo'ladi-da hozir. Dunyoda bunday masala bek ko'p masalan. Amerikada olamdi, Yevropada olamdi. Agar bir millat o'zining davlati shu bo'lmasmi, ana vatani masalan Aşk devletki kirgendiğin keyin, aşkın grajlarını olab, mesela bir neçe yıllar ötkendiğin keyin bu. Eğer güçlük emmi yerde özünün adamları olsa, aşağı mas siyaset şekillenir düzeltmek şu. Mesela Türkiye'de ben onu ömürdüm falan. Türkiye fakat Uygurlarını bizden qarindishimizdan nim qiladi. Ama Türkiye hükümetinin mecbur qilganda kuch yo'q ham Uygurlar. Emniyette lekin mecbur kıladigan kuch bor boshqa millatlar Türkiye'ninki mesela. Lekin Uygurlarda yo'q u. Shuni hamda qisqim 5 yil ichida men qanday uni bilmaydi ekanman, uni o'zimni bilmagan narsamni deb qo'ysam bo'lmaydi. Ammo endi uzoq muddat endi Uygurlar saqlanamiz desak endi aşı davlatdagi yaxshi organlarda o'zimiz tirishib o'qib, yaxshi o'qib tirishib ishlab aşağıda biz özümüzün mevcutluğunu bildirişimiz gerekti. Da bo'lganda menda o davlatlar Uygurlar uchun yaxshi ishlarni qiladi. Chiqib namoyish qilmasakmi, yoki bo'lmasa berib bu hukumatning oldida o'tirib olmasakmi, o'zligidan oldi shu Uygurlarning manfaatini qo'g'daydigan siyosatni chiqarishga majbur bo'ldi. Hamda bu abay degandek Uyg'ur kichik millat emas, 20 million nufusi bor. Hamda buni ba'zilarda shakllantirib bo'ladi. Hem de Amerika, Avrupa meselelerinde hem de bizden kolumuzdan kelmeydiğin bir iş var. Hem de kelimizde mi kelinmeydi Uygurlar. Hem Amerika'nı bilirsiniz hazır çetellikini tazlap
ishikni texim taqavyotidi. Yevropa Amerikaning keyindan ergishib, masalan, ko'chmanlarning kelishini. Bular 2-3 kundan beri acayip ciddi bir özgürüş bo'ladi Yevropaning yig'inlaridami. Masalan, Ispaniya de tam so'qash masalasi o'tirib chiqdi. Yani ko'chmanlarning kelmaslik uchun. Undan keyin chegarini chang tutadigan Turkiya tarafdan kelganlarni cheklash, hatto ba'zi kema paraxodlarning dengizga cho'kib ketishi. Degandek bu chet ellik ko'chmanlarninki mayan taraf kelishi hozirgi ko'zimiz bilan qaraganda bir oson emas hamda Amerika, Yevropaga, ammo majburan Turkiyada qoladigan gap. Turkiyadan boshqa davlat ketish ehtimoli asosiy jihatdan %90 yo'q. Hem kesimi to'g'ridek bir yami asosiy jihatdan yo'q. Masalan, Sharq Janubiy Osiyo davlatlaridan yaxshi emas. Afrika davlatlari kelsa, u yer taqim yaxshi emas degandek. Xulosada hamda Turkiya hamda Amerika, Yevropadagi Uyg'urlar, mayli Avstraliya, bu yerlardagi Uyg'urlar Turkiyaga bir mablag' silish va Turkiyada bir gullanishdan boshqa bir narsa iqtisodiy jihatdan bir ko'zimizga bir narsa ko'rinmaydi. Sizlarga javob bermisizlarmi? Majburlamaymiz, ammo mushunda ozroq bir narsani purtib o'tib ketalasizlar. Inshaalloh bugungi suhbatimizningki oxiri shu bo'lsa, ya'ni bir iqtisodiy manba masalasida Turkiyadan foydalanishdan boshqa bir yo'limiz asosiy jihatdan ko'rinmaydi. Bunga nisbatan bir o'zlarining bir plan yoki o'y xiyollari masalan bo'lsa deb pasda bir yaxshi bo'ldi. Turkiyaga markazlashib olsak, Turkiya uncha cho'ng iqtisod emas-ku. Deb o'tgandek, masalan, dunyoning masalan bir yil ishlab chiqargan qimmat, mahsulot qimmati 80 trillion bo'lsa, Turkiyaning 800 milliard hozir. Masalan, Turkiyaning 1%ni to'shmaydi-da dunyoning nimasi so'z bo'lgancha. U yerga endi aşağıya endi Allah'ınki nimasi bilan o'rlashtirish bilan aşağıda qolgan qarindoshlarimiz aşağıda tirishib iqtisodiy gavda shakllantirsa bo'ladi. Endi Amerika mühim endi Amerika bilan Yevropa. Bular Amerika. Chunki dunyoning iqtisodiy kelgusida hech kim Amerikaning o'rnini egallaymiz deydigan Xitoy deydi, endi lekin boshqa davlatlarda yo'q. Bundaq davlatda fursatni ko'p bo'ladi. Mening deganim endi. Ya'ni Turkiyaga markazlashib olmay, dunyoninki nerede agar o'zimizning Uyg'urligini saqlab qoladigan holatda dunyoning nerede fursat bo'lsa, eng iqtisodiy gapni shu yerda qilish kerak. Endi yana bir narsa, bu Amerikadagi ko'chmanlarga bo'lgan yaxshi omma ko'z qarashda Menimcha Uyg'urlar bilan jiq munosabat yo'q. Cho'ngroq munosabat bo'lgan bilan kichik, masalan, nimaga olsak. Chunki Uyg'urlar millionlab kelmaydi Yevropaga. Afrikaliklar, arablar kelgandek, masalan, Amerikaga bo'ladi, masalan. Uyg'ur ko'chmanlar jiq kelib ketadigan hech qanday bir kichik bir gez emas, cho'ng gezdim, kichik gezdim yezib boqini yo'q. Ama Uyg'urlarning uning ustiga o'zining davlatidan chiqib, o'zininki nimasidan chiqib, dunyoni yamrab ketgandek unchalik nimasi yo'q. Uzoq mazgilga borganda Amerika bilan Uyg'urning manfaati o'xshash endi. Masalan, Amerikaning manfaatida, dunyo uzoq manfaatida Xitoydek mushta bir cho'ng kuchninki masalan, Amerikaning prezidenti magapsal o'zgarib ketib qoldi. Amerikaning necha yil burun bir Dick Cheney degan bir muayyan prezidenti bor. Bundan bir savol so'rab muxbiri, biz Amerika işte tajovuzda qildi, uni bunday qildi degandan keyin bergan javob. Agar Amerikaning mush kuchida, hozir kuchida. Agar dunyoni besib olmasak, dunyoning yeri bizning bo'lib degan gap bor. Demak, Amerika inglizcha benign deydi, bu yaxshi ko'ngillik bir kuchli odamchi, bu kuchli bir davlat endi. Endi Amerikami Xitoyni ashuni qistaydi. Buni qistash uchun Uyg'urga hurmat qilsa Xitoy, Uyg'urning masalan irodasiga hurmat qilib, Uyg'urning masalan kelgusida o'zi xohlagan ishini qilishga yo'l qo'yadigan Xitoy dunyo xavf bo'lmaydi. Bu Amerikaning manfaatini shu. Endi hozir sizlarning javoblardan nihoyatda ilmiy va jiroqni ko'rarlik bir javob chiqyotadi-ku bu yerda. Masalan, Uyg'urlarningki chet eldagi muhojir Uyg'urlarning mablag' silish, iqtisodiy manba paydo qilish, ya'ni qurish masalasida, ya'ni shu davlatda turib ya Amerika, Yevropalar Turkiyadan taqim yaxshi degan bir
nimeni yo'lni biroz ichib beryaptilar, ammo hozir ko'zimizga aniq, ya'ni ko'z oldimizdagi bir narsani deylik, hozir uzun mezgillik masalada %100 men qaytilaman, uningda bir masala yo'q. Hozir Uyg'urlar Yevropada bir 5 Uyg'ur ya 10 Uyg'ur bir yerga kelib $10,000 chiqarsa $100,000 chiqarib hozir Amerika va Yevropadagi ma'lum davlatga bir mablag' solaman desa, shaxsan men masalan Gollandiyada turman. Gollandiyada 10 Uyg'ur birlashib $100,000 bir ish qilma yoki yevrolik bir ish qilma desa, biz bir yerni ko'rsatib bermasligimiz mumkin. To'g'ri. Mumkin. Men hozir ko'z oldimizdagi savolga, ya'ni ishga javob beradigan ish to'g'ri kelib qolsa, Amerikada qanday bo'lganini bilmayman. Hozirgi jiddiy vaziyatda Uyg'urlar iqtisod tashkilotlarining pasporti uchib qilishining sababi shu ham hozircha. Bu iqtisod bo'lmagandan keyin nurg'un tashkilotlar shu iqtisod yo'q, nurg'un faoliyatlarni qilolmadi, nurg'un ishlarni qilolmadi va qo'ldan kelgan namoyish bu hokazo bilan to'xtab qoladi bu ish. Yani hozirning o'zida Uyg'ur muhojirlar bir iqtisodiy mablag' pay bir yerga solaman deb qolib qolsa, mening ko'zim shu Turkiyadan boshqaga kelmaydi. Mesela Amerika deyil hozir. Amerikada nima ish qiladi? Qaysi ish bor? Yani bu to'g'risida kichikkin konkret javob berib qo'ysalar, Amerika Yevropada bo'lsin. Mening degilim hamda iqtisod abay siz degandek uzoqroq mezgillik qarash. Chunki men o'zim bu tijoratchi bo'lgandan keyin rostini deganda bu to'g'riliq birim deyolmayman-da. Chunki men bu qanday bir tijorat qildigan, u tijoratdan iqtisod umumini kuzatib turib, hamda yakun chiqadigan bir tanam. Mesela ticaret degan her kun o'zgarib turadi, har oyda o'zgarib turadigan, buningdagi fursatni faqat shu tijorat qilgan odamlar o'zi yaxshi biladi-ku buni. Mesela ikki gap, mesela tijorat bilan iqtisodning ilmining kelimasi. Hamda abay sizning o'zingizning qarashi, masalan, men bu qo'shilma jihatdan masalan Amerikada bu o'xshamaydigan odamlar bo'ldi. Masalan, ba'zi Amerikaning o'zi mablag' soladi. Ko'plari Amerikada pul topmoq oson emas deb. Yani şu trafik qilayotganlarga mablag' soladi. Ishlik topishlik boy bo'ldi. Hamda buni aşı qanday mablag'ni puli bor masalan qarindoshlarimiz qanday mablag'ni qanday kasbni qilgan bo'lsa o'zi yaxshi bo'ladi-ku sohasini. Ben bunun hozir men birini diyemeyim, çünkü ben bilmeyim bunu özüm bu kesiti bo'lmagan. Rahmet. Undaqda inşallah iqtisodiy manba qurish masalasida biz yana bir baldaq o'rlagan asosda yana nurg'un kishilar bilan birga kelib buni jiddiy o'ylashimiz lozim bo'ldi ekan masalan shu. Chunki real masala bo'lib qoldi-ku hozir. Hozir nazariya va yoki boshqa jihatlardan so'zlangan bo'lsa-mu, bugungi sizlar bilan qilgan suhbatimiz asli bizning ekranda bir yildan beri tunji qitim iqtisodiy masalani so'zlashyapmiz. Asli biz ko'p to'xtalishimiz kerak bu iqtisodiy, dunyo iqtisodiy. Bugun bir qancha narsa oydin bo'ldi. Ya'ni Amerika bilan Xitoy o'rtasidagi iqtisodiy urushningki faqatla iqtisodiy masala emasligi masalasi. Undan keyin Turkiyadagi uy ilish masalasidan ba'zi narsalarga oydinlashtirgan bo'ldik. Ammo shu mablag' silish mencha Yevropadagi Uyg'urlarning hamda bu ishkalarning suhbatiga bekjiq munosabati yo'q, ammo men bu suhbatda deb qo'ysam yaxshi bo'ldi. Iqtisod degan narsaga biroz yaqin kelganlik uchun 5-10 ming yevrodan puli bo'lishi mumkin yanchiqudi-ku Yevropadagi Uyg'urlarning. Kambag'alning yanchiqida pul olmasa-mu, normallarning yanchiqida 5-10 ming yevrodan pul bo'lishi mumkin. Endi sel pul topgan, ishlayotgan boylarning yanchiqida 40-50 ming yevrodan pul bo'lishi mumkin. Ammo buni men shunday qarayapmanki, hech kim bir yerga mablag' mandaq bir uyg'unib, ma pulimizni 5-4 adam bir yerga kelib, ya maoshni qilayli deganlar bek oz bo'layotganligini shaxsan men his qilyapman. Chunki bir anglaydiq chunki. Voy paloniyatga davlatlardagi mandaq bir qancha adam bir yerga kelib, mayaga mablag' sapti, maoshni qilibdi, ya qo'yib qilibdi, ya daraxt tikibdi degandek bir gapni. Ammo hech bir yerdan jiq anglab ketmagandan keyin shu men buni qistab, ya'ni bu masalani bir xalqimizning o'ylanib beqishi, buningga bir javob tepishimiz uchun buni men qayta o'tirib qo'yib qilyapman.
Xo'sh, undaqda asosan programmamizning oxiriga keldik. Sizlar ishib kelsiz shu bir yarim soat bo'lsin degandilar. Hozir 2 soatga sizni charchatdik hisobda. Yo'q, men Ya'ni chunki bililish tegishli narsalar intayin ko'p. Ma ba'zi qarindoshlarimizmi ba'zi savollarni so'radi. Bu savollarni deb o'tib ketib oyoqlashtiramdik programmani yoki vaqtlar qistab qoldimi yani? boshqa bir kuni yana bir suhbat qilamiz bo'lmasa. Benim imbatı lekin bir sal vaqt temib ketib qoldi-chu. Ha, bo'ldi. Bundan olsa ba'zi savollarni inshaalloh keyingi programmalar qo'yib qo'ysak, inshaalloh xalqimiz ichida shu kriz zamonida bir iqtisodiy manba hosil qilgandek o'ylanadigan va tashkillanadigan hozirdan tortib shuni o'ylashadigan qarindoshlarimiz inshaalloh chiqsin deb men shuni bu oyiqida bu jiqroq cheklab qoldim. Sizlarning qarindoshlarimiz deb qo'ydigan yana boshqa iqtisod masalasidagi deb qo'ydigan jiklab qo'ydigan va yoki ko'ngil so'zlar bo'lsa shuni olay, undan keyin programmani oxirlashtirsak bo'ldi. Asasen albatta so'zlab o'tdik nurg'un narsalarni. Bu iqtisodni bek cho'ng ilm hamda buning da nurg'un narsalar var. Biz abay to'xtalgandek shu oxir deydigan gap hamda Amerika bilan Xitoy orasidagi bu nimada iqtisodiy urushda hamda masalan. Agar Amerika bu bir hamda dunyoga yaxshi bir ish hamda bu. Hamma narsa normallashadi agar bu davomlashsa. Agar bu davomlashsa, Xitoymi bir normal holatga kelishiga turtki bo'ladi-da bu. Hamda uzoq mezgillik davomlashadigan bir urush bo'lishi mumkin hamda. 5 yil davomlashadi. Shuni bir oxirida deb qo'ydim. Yani Amerika Xitoy o'rtasidagi iqtisodiy urush hali uzun davomlashadi. Chunki bu ziddiyat uzun bo'lgan, asal olmay kelayotgan-ku. Ana bo'lish kerak oxiri bir kuni. Chunki bu tamponsizlik bo'lishi markasi bo'ldi. Bizning mustaqil bo'lishimiz bilan biroq lalib kesdi ham yaxshi. İnşallah. Bizning nishonimiz shu bo'lish kerak. Endi biz haqiqat taraf turib kishilik huquq va yoki inson haqlari, demokratiya, bu degan masalada 20-30 yilni jiq dunyoga o'zimiz tatlab ketyapmiz, ammo ular jiq qarmadi. Ammo iqtisodiy masala kelgandan keyin darhol Uyg'ur masalasini bir baldaq demasakmi, yerim baldaq ustiga chiqib o'tadi. Inshaalloh mush baldaqda her yili bir baldaq chiqsak inshaalloh bir kun o'g'ziga chiqib bir mustaqilligimizni qo'limizga olamiz deb mundaq o'ylaymiz inshaalloh. İnşallah. Bo'ladi aziz qarindoshlar, bugungi programmamiz mushagicha bo'lsa, Alloh rozi bo'lsin hammalardan. Qarindoshlarimiz o'zlariga jiq duoyi salom qilibdi. Ko'p narsalarni bilib oldik deb xat yozibdi. Undan boshqa o'zlariga tashakkur etibdi ba'zi qarindoshlarimiz. İnşallah kelgusi zamonda yana men akagan savollarning yerini qilib qoldi. Ba'zan savollarimiz bor, masalan, dunyo iqtisodi kimning qo'lida? Ras shu 4-5 oila boshqaramdi degan o'xshagan brazillik gizli maxfiy yani jamiyat kishilar bak qiziqadigan bundaq masalalar bor, ammo buningga vaqtimiz yetishmay qoldi. İnşallah kelgusi zamonlarda yana bir fikrga chiqib, yana biz bilinmagan masalalarni o'zlaridan so'raymiz inshaalloh. Bugungi programmamiz mushada oyoqlasa, men oxirida yana doktor Farhat Bilgin efendimga ko'p rahmatimni bildiraman. Alloh ilmini taqim ziyoda qilsin. Rahmat, sizga rahmat, ko'rgan qarindoshlarimiz-ga rahmat. Yaqinda yana ko'rishamiz. Hammanglarga ko'p rahmat qarindoshlar. Bugun asli Umar Qanot efendimiz chiqmoqchi, bir salomatligi yaxshi bo'lmaganlik sababidan degan chiqolmay qoldi. Inshaalloh kelgusi zamonlarda fikrga kelishga tirishimiz. Hammanglar Allohga omonat bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Yana bir qatimli programmamizda ko'rishaylik.